assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda demak unchalik uzoq bo'lmagan o'tmishda voqealar voqealar bo'lganki bugungi kundagi kabi haligi katta urushlarga juda yaqin qoldi deb hisoblangan endi de bugungi kundan farqi bor albatta ammo o'sha davrda ham ikkita katta yirik saltanat o'zaro urushib ketishiga bir bahiya qolgandi shu darajada bahya haqiqiy ma'nosida aytilyapti judayam to'g'rimi ixtiyoriga aka judayam oz qolgandi alloh hasradi mana bu urush bo'lmadi chunki bu urush bu uchinchi jahon urushi bu yadro urushi bo'lardi boshqachasi ham mumkin emas ruxsat bersangiz mana bu yerda bir iqtibos keltirsam amerikalik tadqiqotchining bir kitobida shunday hozir amerikalik tadqiqotchi pol bern bern yoki o'zining kuba raketa inqirozi urush ostonasi nomli kitobida shunday deydi ular amerika shaharlarini bir necha daqiqada yo'q qilib tashlashi mumkin edi hatto vashington ham xavf ostida edi naqadar uzoqda deb o'ylangan sovuq urush amerika ostonasida turardi ixtiyor aka judayam qo'rqinchli holat bo'lgan bo'lsa kerak shunday assalomu alaykum dunyo tarixida yadroviy urush oltmish o'sha bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yildagichalik hech qachon bunchalik yaqin kelmagan hattoki gaz tashlangan Yaponiyaga yo'q ya, yaponiyga ya, tashlangan u paytda amerikada boshqa hech kimda yo'q boshqa hech kimda yo' boshqa hech kim yo'q aynan mana shu karib uh, inqirozi nihoyatda yaqin kelgan bunchalik yaqin kelgan boshqa oldin ham bo'lmagan keyin ham bo'lmagan abo'lmain bo'lmasin ha. ham ilohim 1983 yil yana bir shunaqa inqiroz bo'ladi lekin bu darajada emas edi Nihoyatda o'sha dahshatli bo'lgan dunyo sal bo'lmasa o'sha 2-3 jahon urushi boshlanib ketish arafasida bo'lgan agar o'sha yerda sovet suv osti kemadagilari o'sha yadroviy raketasini otganda tamom edi urush boshlanardi yuz foiz umuman sovet ittifoqi ham bo'lmasligi mumkin albatta hutoni o'sha aqshning natoning rejasida sovet ittifoqidagi katta shaharlar ro'yxati ham bo'lganshund ming afsus biz toshkentni ham u yerda oltmish oltita shahar bo'lgan uni ichida toshkent ham bo'lgan afsuski Ee, endi bugungi mavzuga kelsak karib inqirozi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yili o'n oltinchi yigirma sakkizinchi oktyabr kunlari olinadi ya'nio'n olti o'n olti va o'n sakkizinchi yigirma sakkizinchi oktyabr kunlari o'n ikki kun o'n ikki kun mana shu inqirozning uchiga chiqqan ya'ni apageyasi hmm. endi e, ikkinchi jahon urushidan keyin bilasiz aqsh boshchiligidagi kapitalistik lager va sssr boshchiligidagi sotsialistik lagerlarga bo'lindi dunyo qolgan uchinchi üç, dunyo deb ataladigan mamlakatlar umuman boshqa mamlakatlar ham betaraf mamlakatlar ham qaysidir ma'noda mana shu ikkita lagerni bittasiga e, tanlashga majbur edi ikki tarafda betaraf mamlakatlar juda kam qolgan edi ular ham baribir qaysidir ma'noda e, mana shu yoki aqshki yoki sssr ta'siridagi mamlakatlar bo'lgan qurollanish e, poygasi nihoyatda kuchaydi endi e, yadroviy qurol albatta dastlab amerika qo'shma shtatlarida edi bilasiz e, lekin bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilda sovet ittifoqi ham o'sha stalin davrida o'zining atom bombasiga ega bo'ldi va balans tenglashdi ya'ni faqat aqshda emas endi sovet ittifoqida ham yadroviy qurolga ega bo'ldi birozdan keyin xitoyga ham bu o'tdi xitoyga ham qurollantirildi va amerika qo'shma shtatlari o'zining siyosiy sheriklari buyuk britaniya fransiya va boshqalarni o'sha yadroviy qurollar bilan nima deydi qurollanishiga qarshilik qilmadi yoki ta'minladi endi e, sovuq urush deganda endi faqat o'sha qurollanish poygasini olish noto'g'ri chunki bilasiz juda ko'p mamlakatlarda e, bular e, ya'ni amerika o'sha kapitalistik lager va sotsialistik lager o'ziga tarafdorlarni izlashni boshladi e, endi o'ziga tarafdorlar qanday qilib nima qilinadi bu yerda e, agar demokratik mamlakatlar bo'lsa o'sha kapitalistik mamlakatlar albatta o'z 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 manfaatlarini himoya qiluvchi kuchlarni olib chiqa oladi chunki demokratiya bor lekin juda ko'p mamlakatlarda mana u paytlarda demokratiya bo'lmagan juda ko'p mamlakatlar o'sha hali e, iqtisodiy ancha orqada bo'lgan mamlakatlar albatta u yerlarda e, aqsh ham sovet ittifoqi ham fitnalar yordamida turli xil inqiloblar yordamida isyonlar yordamida albatta o'zlarining ta'siridagi kuchlarni olib chiqishga harakat qilardilar bu eng samarali' o'sha usullardan bittasi edi e, <coughs> albatta masalan o'sha sovet ittifoqi qo'llab yuborgan boyagi kuchlar partiyalar yoki mana shunaqangi harakatlar isyonchilar davlat tepasiga kelsa ular albatta avtomatik tarzda sotsialistik lagerga o'tib qolyapti bu endi afrikada ham kuzatildi osiyoda ham va boshqa davlatlarda ham va amerika qo'shma shtatlari ham bunga qarab qarab e, o'tirmadi u ham xuddi shunday harakatlarni amalga oshiradi eng dahshatlisi e, g'ayratxo'ja ular o'sha e, ular qaysi yo'l bilan terroristik ter yo'l bilan keladimi qandaydir o'sha noqonuniy yo'llar bilan keladimi ko'z yumishga majbur ikkalasi ham hatto o'sha demokratik amerika ham sovet ittifoqi ham bu narsaga ko'z yumadi hatto kerak bo'lsa mana shu afrikadagi ba'zi odamxo'r diktatorlarni ham qo'llab quvvatlashga majbur bo'lgan ikkalasi tarafdor bo'lgan tarafdor bo'lgani uchun uni yaxshi ko'rsatishgan yoki mana pol potni ham boshqa ular nima ish qilsa ham o'sha kimni manfaatini ular nima qilsa bo'ldi o'sha davlat ularni qo'llagan masalan mana chili haqida gaplashdik pinochet ha. Pina, albatta amerika uni qo'llash uh, kodlaş... pol Pot pol potni potni ham ham millionlab odamlarni genotsid qilgan shunday o'z xalqini genotsid qilgan qizil terrorni boshlab bergan kambojadagi potni aqsh qo'llab quvvatlagan to'ppa to'g'ri albatta aqsh ham xuddi sssr kabi aynan shunday ishlarni amalga oshiradi uni butun g'arbiy yevropa davlatlari bilasiz nato tashkil qilindi o'sha shimoliy atlantika harbiy bloki bunga turkiya ham kirdi hayratxo'ja ko'pchilik balki ishonmas stalin o'sha padsdam konferensiyasida ham yalta konferensiyasida ham turkiyani so'ragan turkiyani bosfor va dardanel bo'g'ozlarini o'sha g'arb mamlakatlaridan so'ragan o'sha rossiya imperiyachilik nimasi hali ham qolmagan hmm. o'sha hatto sovet davrida ham o'sha eng yuqori cho'qqisiga chiqqan davrda ham turkiyani o'sha ishtahasi bo'lgan sovet ittifoqini ham turkiyani ya olish yoki bu turkiyadan so'ramayapti so'ramapti g'arbdan so'rayapti amerika qo'shi ya'ni turkiyani bosib olishga chunki ha, ular hal qilyaptiku to'g'rimi urush tugagan ixtiyor yana bir manbada ko'rib qoldim o'sha qirq beshinchi yilda sovet armiyasining maxsus bo'linmalari istanbulga tashlanishga tayyor <laughs> turganda aytyapmank stalinni ishtahasi karna edi xuddi o'sha yekaterina davridagiday o'sha aleksandr nikolay bir davridagiday stalin ham o'sha rus podsholaridan qolishmasdi u ham ishtahasi zo'r nimani olmoqchi u hatto yaponiyaga ham kirmoqchi bo'lgan endi to'g'ri amerika bilan o'sha boyagi nimalari to'qnashgani uchun majbur bo'lgan o'sha nimalarga kira olmagan agar qo'yib bersa u ham kirardi sovet ittifoqi ham albatta mana shu turkiya bu masalada juda katta rol o'ynaydi bugungi mana shu mavzumizda chunki aynan turkiyaga amerika qo'shma shtatlari ballistik raketalar joylashgandan keyin mana shu inqiroz kelib chiqdi 'zi aslida turkiyaning roli katta bu inqirozda endi en asosiy sababchi bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yili bilasiz kuba degan orol bor nimada karib havzasida mana shu orolda inqilob yuz berdi va fidel kastro boshchiligidagi o'sha albatta sotsialist sotsialistik kuchlarga ya'ni kommunistlarga yaqinroq g'oyadagi kuchlar bu yerda g'alaba qozondilar lekin buni balki mana fidel kastro o'sha inqilob kuyuvchisi chavandozi kubalik nima o'zi ham juda uzoq bu uzoq davrlar o'sha hukmdorlik qildi kubada bitta narsa g'ayratxo'ja buni balki ko'pchilik bilmas sovet kuba birdaniga fidel kastro sovet ittifoqi bilan do'st bo'lmagan birinchi fidel kastro aqshga yuzlangan amerika qo'shma shtatlariga borib amerika qo'shma shtatlariga e, nima qilib hamkorlik qilishga bu o'zi <laughs> borgan u tasavvur qiling bu hali sovet ittifoqi bilan aloqalar unaqa bo'lmagan kubada bu inqilobda g'alaba qozongan payt Uh, umuman <coughs> aytganmi ha bitta nima bu yerda eng katta nima duay en siyosiy no'noq xatoligi xatoligi bo'ldi ya'ni fidel kastroni o'sha mensimaslik qabul qilmaydi juda <laughs> katta xatoda mana shu davlat tepasidagi odamlarning xatosi juda katta rol o'ynaydida mamlakatlar agar shu odamni o'sha esenhaver qabul qilib ozgina qo'llab yuorganda hech qanaqa karim krizisi inqirozi bo'lmasligi ham mumkin edi va <Sess> sovet <Sess> ittifoqi bilan bu darajada katta konfrontatsiyaga bormasligib bitta o'sha işte, ezenern o'sha kuni fidel kastroni vashingtonda e, oq uyda qabul qilma mensinmaganlargi bu inqilobchi bu g'ururi katta odamku bu ha, bu ketdida keyin <laughs> butunlay dushmanga aylandida aqsh bilan mana yosh yaş, yoshlikdagi rasmlari borda endi internetda agar bo'lsa qo' amerikada yurgan pijon <laughs> fidel kastro amerikada yuribdi amerikani yaxshi ko'rgan odam bu amerika hayotini yaxshi ko'rgan o'sha o'zini kubasi nega <laughs> istamagan uni aytyapmanku ay buni bu, bu baribir o'sha Amer, e, boyagi amerikani o'sha yerdagi biznesiga qandaydir biroz bo'lsa ham xalaqit berdi shekillida ya'ni amerikani ya'ni fuen batista bor ediku kubadagi bu ag'darib tashlagan diktator o'sha odam baribir amerika bilan apoq chapoqda amerikani eng en yaqin hmm. odam ediku balki o'shani uchun ham e, nimani fidel kastroni mana shunday ahvolga solgan bo'lishlari mumkin e, bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillarda o'sha kuba diktatori fulxensyo batistaga qarshi kurash boshlagan kastro bir necha bor qarang sssrdan yordam so'rab murojaat ham qilgan ekan g'ayrat sssrga murojaat ham qilgan aqsh nimadan keyin ammo sssr unga yordam bermaydi nima uchun sssr hukumati kubadagi inqilobni g'alaba qilishiga deyarli ishonmagan mutlaqo ishonmagan kubada mumkin emas bu g'alaba qila hmm. olmaydi qanday g'alaba qilishi mumkin aqshni yonidagi bir orol bo'lsa buni g'alaba qilishiga sovet hukumati umuman ishonmagan ekan kommunistik partiya shuning uchun bu balki o'sha sovuqlashgan bo'lishi mumkin dastlabki nimalar davrlardan e, amerikaning ta'siri haddan tashqari kuchli deb hisoblagan sovet ittifoqi ammo inqilob g'alaba qildi o'sha hokimiyatga fidel kastro kirdi e, boya aytib o'tdim bu dastlab aqshga tashrif buyuradi lekin o'sha duay enoe kastroni qabul qilishdan bosh tortadi albatta bu mensimaslik siyosati kastroni aqshga nisbatan nafratini oshirib yuborgan ya'ni e, u mana shu vaziyatdan kelib chiqib e, aqshga butunlay teskari nimaga bo'li oladida ya'ni kubadan amerika biznesini to'liq siqib chiqarishga qaror qiladi hayratxo'ja mana senga deydida alam qiladida unga siz borsangiz sizni qabul qilmasa kelib qisishni boshlaysiza kelib kubaga ke. natijada amerikani yirik kompaniyalari bor masalan telefon a, elektron kompaniyalari neftzavodlari neftni qabul qiluvchi punktlar am, barisi amerikani biznesmenlariga tegishli edi undan tashqari bu yerda amerikani uh, juda ko'p nimalari haligi nima deydi turizm biznesi bilan haligi yani endi uning qimor biznesi investitsiyalari investitsiyaa jiddiy investitsiyalari bor haligi hammasi milliylashtiriladimi hammasi milliylashtiriladi yani endi bu amerikani jahlini chiqaradi albatta hammasi bu yerda hatto amerikadagi mana haligi tutungan ota filmida ham ko'rgansiz italiya mafiyalari bor amerikadagi mafiyozlar puldorlar bu yerda juda ko'p biznesi bor edi ularni o'sha qimorbozlik <laughs> biznesi boshqa lekin uh, deylik uh, hayot unaqa juda <coughs> zo'r ham deb bo'lmas tushunishimiz mumkin to'ppa to'g'ri boyagi aytganingizdek boy diktator va o'sha uh, uh, kapitalizmni <coughs> ham juda judayam bir uchiga chiqqan çuk holatki odamlar uh, kambag'allar juda ham kambag'al boylar <coughs> juda ham boy ayniqsa o'sha cho'qintirgan otida bu ko'rsatadikui holatni tilla telefon albatta albatta bu endi albatta aytyapmanku bu asosan o'sha biznes biznes uchun yaxshi amerika biznesmenlari boya kubadagi o'sha o'sha e, sferada ishlaydigan odamlar uchun yaxshi oddiy hmm. xalq baribir kambag'al oddiy xalq qashshoq nima uchun inqilob bu yerda g'alaba qozondi o'sha xalqni katta qismi qo'llagani uchun g'alaba qozonadida hmm. o'zini o'zi g'alaba qozonmaydiku lekin bu albatta e, bu bir yerda birinchi navbatda o'sha amerikani banklari amerika qarang aqshni o'ttiz oltita shakar zavodi bo'lgan ekan aqsha ubada aqsh bu yerda shakar qamish ha shakar yetishtiradiku o'sha hmm. shakar sigara o'shanaqangi biznesku nimada savdosi importi mana shu bizneslarni katta qismi amerikadagi korcholonlarga tegishli edi amerika boylariga e, fidel kastro nima qildi mana shu butunlay boyagi biznesni qisib tashladi ya'ni e, mi, milliylashtirdi natsionalizatsiya qildi Uh, albatta bu uh, diplomatik aloqalarni tamoman yo'qqa chiqardi amerika bilan kuba o'rtasidagi diplomatik aloqalarni uzilishiga olib keldi uh, kuba esa juda judayam qiyin ahvolga tushib qoldi g'ayrat albatta yomon ahvolga tushadi chunki pul kirib to'xtadi shakar sotib olishni aqsh to'xtatdi uh, neftni berishni to'xtatdi uh, kuba qayerga borsin qiynala atrofi amerika va uning tarafdorlari butun amerika amerika, amerika davlatlar ligasi o'sha paytda butun hammasi aqshni aytganini qiladi hozirgacha bitta kuba turibdi uni bemalol qisib tashlashyapti natijada kuba xalqi umuman kuba mamlakati ssssrga yordam so'rab murojaat qiladi va sssr kubaga yordam ko'rsatishga albatta qaror qiladi bu sssr uchun kutilmagan sovg'a edida ya'ni sssrning ishtirokisiz işte <laughs> bo'lgan bu revolyutsiya işte demoqchimimiz ha sssr sssrdan yordam so'ragan bermagan sssr <laughs> chunki ssr ishonmaganda bularga endi yani yordam bergan bo'lsa ham bu juda miqdori kam bo'lgan bo'lishi kerak juda <güda> katta yordam berilmagan berilmagana kontingent ham kirmagan yo'q hech qanaqa kontingent bo'lmagan fidel kastro shaxsan o'zi o'sha boyagi chekgivara va boshqalar orqali ular g'alaba qozondi o'z kuchlari bilan sovet ittifoqi nima qildi darrov neft tankerlarni yubordi hmm. endi bilasiz sssr neftga boy qudratli <güda> uh, mamlakat va kubadan shakar sotib olishni yo'lga qo'ydi mana yoshi ulug' odamlar yaxshi eslasa kerak bizdan shakar birdan bizda tushib qoladi shakar ko'payib qoldi sssrda o'sha oltish faqat kubadan shakar boshqa nimasi bor uni yana dunyoni bir chetidan ha? ha bir chetidan qarang o'sha şey, e, sovet ittifoqi mana shu hamma pullarini shu yoqqa sarflaganda o'sha şey, kubani boqish kerak angolani boq o'zini aholisi buyoqa <laughs> qashshoq тak sssr kubaga o'zining mutaxassislari vakillarini yo'llaydi albatta mutaxassislarni yo'llaydi turli xil sohalardagi e, sovet mutaxassislari kubada oziq ovqat korxonalarini elektrostansiyalarni va boshqa juda ko'p xalq xo'jaligi tarmoqlari inshootlarini quradilar va xalq e, xo'jaligini e, yo'lga qo'yadilar sovet ittifoqi juda yaxshi yordam berdi chunki ixtiyoriga <laughs> aka tayyor aqshning biqidaplatsda hmm. ha masalan mana Uh, paxta ekishga ham borgan o'sha uh, paytda bizda adashmasam javod ko'chiyev degan odamlar bo'lgan aslida kubaga paxta ekishga borgan kubaga sotsialistik mehnat meni bobomni ham yubormoqchi bo'lishgan ekan bormagan yubormagan ekan otasi otasiboa <laughs> katta bobomiz borib shu yoqda borib kelganimda men ham sotsialistik mehnat qahramoni bo'lardim deb aytardilarda rahmatli de, tasavvur qiling kubaga ha kubaga o'sha paxta ekishga borib mana ko'pchilik sotsialistik mehnat qahramoni bo'lib kelgan o'sha yerdan yaxshi <laughs> e, aloqalar yo'lga qo'yila boshladi sovet ittifoqi bilan shuning e, shuningdek e, bu yerga sovet ittifoqi endi sekin sekin o'zining e, nima deydi harbiy kontingentlarini ham joylashtirishni rejalab boshladi chunki sovet ittifoqiga judayam muddao edi bu amerika oltmishinchi yillarni boshi ha amerikani burnini tagida juda yam qulay bo'ldida sovet ittifoqiga bu sovg'a bo'ldida aynan bir <laughs> ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yilda ssr <laughs> kubaga o'sha o'rtacha <laughs> uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalarni joylashtirishni rejalashtira boshlagan hali krizisdan inqirozdan to'rt yil oldin reja bo'lgan bu yoqqa <laughs> joylashtirish lekin hali joylashtirishga haligisi yetmayapti chunki amerika qo'shma shtatlari albatta bunga qattiq qarshilik ko'rsatishi aniq edi <kýký>, e, sovet ittifoqida juda ko'p raketalar qoyil e, qolish kerak sovet ittifoqiga o'sha e, urush qarang tugaganiga qancha bo'ldi bo'lsa bir yigirma yil ham bo'lgani yo'q o'n besh yilda o'n besh yil ichida sovet ittifoqi shu darajada oyoqqa turdiki ayniqsa mana raketa sanoat o'sha kosmosga e, birinchi odamni uchirishi raketani birinchi birinchi raketani uchirishi undan tashqari juda ko'p balistik o'sha ishlab chiqarilishi sovet ittifoqida p besh turidagi raketalar bor edi mana yo bu amerikanikiku e, bu p besh degan e, o'rtacha uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalar bor mana karolev degan bilasiz raketashunoslikni otasi e, işte o'sha konstruktor korolev yankel degan odamlar o'sha işte, e, sovet ballistik raketalarini ham yo'lga qo'yadilar ishlab chiqarilishni e, tasavvur qiling o'rtacha uzoqlik ikki ming sakson kilometrga uchadi sovet raketasi ham og'irligi besh tonnadan olti tonnagacha bo'lgan uzunligi o'n yarim metr tasavvur -ta qiling e, bir mt ya'ni nima deydi haligi trotil ıı, portlash bir necha tonna trotil bilan portlash nimasiga ega bo'lgan buni bittasi uchsa bemalol bitta shaharni yo'q qilib yuborishi mumkin uch qavatli bino uchb kelayotdigandabe o'n yarim metr shunday shunday <coughs> dastlab uh, bilasiz amerika qo'shma shtatlari natoni -na tuzgan uh, keyin uh, sovet ittifoqi uh, yani ham hatto qo'shilmoqchi bo'lgan natoga lekin uni qabul qilmadi amerika qo'shma shtatlari umuman nato mamlakatlari gfr ya'ni germaniya federativ respublikasiga joylashtirdi bu qurollarini amerika qo'shma shtatlari sovet ittifoqi ham germaniya demokratik respublikasini tashkil qildi o'zining boyagi mana p besh mana shu raketalarini germaniya demokratik respublikasiga joylashtiradi sovet ittifoqiham bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda o'sha kaliningradga ham joylashtiriladi hozirgi kaliningrad o'sha eski koniksbergga bu albatta amerikaning strategik sheriklari g'arbiy yevropa davlatlaridagi strategik sheriklarini jiddiy xavf ostiga qo'yardi bunga javoban aqsh shunday o'zining raketalari bor to tor degan shuni ham qo'yib qo'yiyoring rasmini nurbek amerikaning tor pgm o'n yetti degan raketalari bo'lgan o'rtacha radiusda ballistik raketa uzunligi salkam yigirma metr bo'lgan bu raketani torni diametri ikki yarim metr massasi ellik tonnaga yaqin ikki ming to'rt yuz kilomega uchgan o'sha tor raketalar aynan mana shunaqa tor raketalarini amerika qo'shma shtatlari angliyaga yo'q nimaga germaniya federativ respublikasiga qo'yadi hududlariga undan keyin buyuk britaniyaga ham qo'yadi yupiter degan raketalari ham bor o'sha yupiterni ham qo'ysangiz rasmini nurbek chunki o'zi ixtiyor aka biz uchun bizga o'xshagan oddiy odamlarga aynan yupiter raketasidan boshlangan desak ham bo'ladi o'shaning uchun yupiter raketasi juda amerika qo'shma shtatlari aynan yupiterni o'sha nimaga qo'yadi qarang buyuk britaniyaga ham joylaydi buyuk britaniyaga ham joylaydi keyin nimaga ham joylaydi turkiyaga ham joylaydi yo apulyaga joylaydi mana o'sha amerika qo'shma shtatlari mana shu yupiter shu bo'lsa kerak a adashmasam shumi yupiternurbek qarang uzunligi o'n sakkizu o'nda uch metr balandligi diametri ikkiy o'nda oltmish yetti metr massasi qirq to'qqiz o'ndan uch tonna qirq to'qqizu o'ndan uch tonna salkam to'rtu to'qqiz emasmi yo'q yo'q qirq to'qqiz tonna o'nda uch en... uchish uz... masofasi ikki ming to'rt yuz o'n kilometr ekan uchish masofasi ikki ming to'rt yuz o'n kilometr <coughs> dastlab mana shu raketalar e, nimaga joylashtiriladi aytdim boyagi buyuk britaniyaga joylashtirildi keyin janubiy italiya apuliya degan nimaga joylashtiriladi janubiy uh, italiyaga joylashtiriladi uh, menimcha shu nimasini ko'ryapsizlar tonnasi qirq to'qqiz o'nda uch tonna deb <laughs> oldimda daxshat bu ha bu hozir starтовыy ya'ni boshlang'ich mas yigirma sakkizta o'zi man uchayotgan uç, paytda yigirma sakkiz man ya'ni yo boshlang'ich massasi ya'ni hali uh, bu o'qlanmagan boy uklenme, ha, ha, ha. bu o'ttiz tonna to'g'risida gap ketyapti bu hali aytadiku Ona... boshlang'ich massasi to'g'risida gap ketadi qirq <laughs> to'qqiz tonna bu endi tasavvu qilvering u borgandan keyin bu o'lim mashinasi ha butun bir bitta viloyatlarni yo'q qilib yuborish hech gap emas ur qirq to'qqiz tonnali bomba yana o'n sakkiz metr deyapsizmi bu yerda hatto yozganki yigirma ikki metrga boradi degan yigirma metr bo'lganda ham bu besh qavatli bino degan ixtiyor aka besh qavatli bino besh qavatli bino qirq to'qqiz tonna rosa davrlar bo'lgan ixtiyor shui hamma sovet ittifoqiga mana bizga ham shunaqasi uchib kelardida xudo ko'rsatmasin ko'rdingizmi qanaqangi quruq siyosatchilar nimani o'ylagan shu darajada bir hmm. nimalarga kirishib ketib qolganda bular shunda shundayu urush shunisi bilan dahshat shuning uchun shunday hurmatli muxlislar haligi chnchi jahon urush to'g'risida oson gapirib yuborihadi yoki urush bo'lsa unaqa qilib ketardi bunaq bo'lib ketardi xudo saqlasin bu yana hmm. bu ellik oltmish yetmish yil oldingi gaplar aytilyapti hozir shunday oltmishinchi elliginchi yillar <laughs> ellik bugungi kundagilar umuman <laughs> endi hozirgini tasavvur qilavering bu o'sha paytdagi qurollar shunaqa bo'lgan bo'lsa <laughs> bir <laughs> ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda esa ikkala tomon ham qittalar aro ballistik raketalarni yaratadilar qarang ya'ni meshkontinetalniy <laughs> qittalar aro endi qittalardan qittalarga uchadigan raketalar yani. besh ming olti ming kilometr ketdi o'n ming kilometrlik o'sha nimalar yaratdilar bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda ham hali qarang g'ayratxo'ja amerika qo'shma shtatlari yadroviy kuchlar borasida sssrdan ancha kuchli edi buni tan olish kerak amerika hmm. nihoyatda qudratli birinchi yaratganda ha birinchi yaratganda masalan amerika qo'shma shtatlarida bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda olti mingta yadroviy raketa bo'lgan olti mingta kallak kallak olti mingta kallak sssrda esa uch yuzta edi xolos ko'ryapsizmi olti mingga uch yuzta lekin sssrni ruhi baland bo'lganmidi baland juda yam baland uch yuzta bilan ham yetadi kuchimiz degan <laughs> endi yadro bomba tasavvur qiling uch yuztaga olti minga urushib ketmaganam agar o'sha amerika o'sha agar stalin davrida boshlaganda amerika yo'q qilib yuborardi ssrn chunki sovet ittifoqida stalin davrida hatto uni o'sha bombani olib uchadigan samolyot ham yo'q nima uzoqlikka uchuvchi bo'lsa ham u miqdori juda kam bo'lgan hatto xrushev davrida ham o'sha aviatsiya keyin ancha rivojlandiyu baribir amerika qo'shma shtatlarida ancha past edi buni nimasi lekin mana shu balistik raketalar yaratilishi kuchlarni tenglashtira boshladi chunki e, sovet ittifoqi nima uchun balistik raketalarga zo'r berdi mana ko'pchilik mana shu savolni berishimiz kerak o'zi chunki sovet ittifoqi okeanlarda kuchi yetmaydi hmm. flot hech qachon kuchi yetmaydi u oldin ham kuchi yetmagan sssr davrida ham hozir ham o'nga bir kerak bo'lsa kuchlar miqdori okeandan deyarli o'tolmaysan ustidan mana o'zingiz mana hozir ham hisoblab ko'rishingiz mumkin avia tashuvchi kemalari sssrda qanchau aqshda qancha hozir rossiyada qanchayu amerikada qancha rossiyada bo'lsa bitta u ham menimcha buzilib yotibdi amerikada bu o'ndan oshiq hozir ham o'sha paytdaku urushni oxirida ellikta bor edi avia tashuvchiz amerika qo'shma shtatlari butun bir flotilyalar sovet ittifoqini ustunligi faqat nima qaysi tarafdan olib borishi mumkin suv osti kemalari bilan olib borishi mumkin o'sha submarina lekin u bu degani unda ham kuchlar nisbati amerikaniki unda ham baland o'ylaysiz sovet ittifoqida o'nta suvosti kemasi bo'lsa amerikada yuzga yaqin ish ko'ryapsizmi suv ustidai umuman kuchlar teng emas endi ixtiyor aka buni <coughs> tabiiy sabablari demak hmm. ikkinchi jahon urushida o'zi umuman birinchi jahon urushida ham aqsh talofat ko'rmadi ikkinchi jahon urushida ham agar talofat ko'rgan taqdirda ham uni industriyasi qoplab ketdi albatta uni bahaybat ekonomikasi ixtiyor aka yo'q keyin uni hududida bevosita urush bo'lmadi bitta ham hmm. de, bit zavodi portlamaganda uni u tayyor turibdi va butun ya'ni kapitalizm emasmi pul uchun hamma narsa ya'ni qurib tashlaydi qurib tashlaqu bir deganda qurib tashlaydi agar sotilsa unga pul to'laydigan odam bo'lsa bo'ldi u deylik haligi bir qancha etaplardan o'tib o'tirmaydi tamom quriladi sotiladi ikkinchi jahon urushidan keyin butun dunyoni pul bilan ta'minlab turdi o'sha vaqtda dollarni rasmiy bir dunyo valyutasiga aylantirib oldi deyarli marshal rejasi aqshdagi zavodlar tinmasdan ishlab turibdi albatta u kuchli bo'lib ketadi yoki mana bundan tashqari amerika qo'shma shtatlarining harbiy havo kuchlari bemalol sssrning har <laughs> qanday nuqtasiga uchib bora <laughs> oluvchi bir <laughs> ming uch yuzta samolyot bombardimovchi samolyotlarga ega edi strategik bir ming uch yuzta samolyot bittadan atom bomba ko'tarib uchsa o'ylab ko'ring uni nechtasini urib tushirishingiz mumkin u yana nihoyatda balandda uchadi mana shu karib kriz hozir oxirida aytib o'tamiz hatto bitta samolyotini urib ham tushira olmaydi sovetlar yetaolmaydi ham na raketasi na qiruvchi samolyot uo'ttiz yigirma besh o'ttiz kilometr tepadan borib sssrni bemalol aylanib foto haligi aerofotosuratlarni olib qaytib keladi endi o'ylab ko'ring agar ular e, birdan o'tib ketsa ammo bu degani sssr kuchsiz degani de. emas edi sssr shiddat bilan rivojlanayotgandi u amerikaga xavf solish e, solish darajasiga yeta boshladi e, aqsh qurolli kuchlari tarkibida qarang bir yuz sakson uchta atlas va titan kabi <coughs> qittalararo ballistik raketalar bor edi shuni ham rasm mana e mana razvedkachi samolyoti qarang <coughs> mana shu samolyotda o'tadida u uh, u ikki lokhit <coughs> e. bu ha o'sha buni bosh konstruktori klorens jonson degan odam bo'lgan o'zi ekipaji bir kishi mana bu ham nima <coughs> strategik razvedchik samolyot uzunligi qarang o'n besh metr ekan bunaqa uzunligi <coughs> uh -huh. balandligi besh metr tepa qanotlarini bilan hisoblasa yigirma to'rt metr uzunlik og'irligi besh tonnadan oshiq e, e, tezligi sakkiz yuz ellik kilometr ammo tezligi past bo'ladi lekin bular tovushsiz uchadiku ular juda baland razvedka buni endi yani tovushi qiyinda e, buni ilg'ab olishim xullas mana shunaqangi qurollanish poygasi mana amerikani s raketalari qurollanish poygasi nihoyatda shiddat bilan borardi ammo sssr <laughs> ham qarab turgani yo'q edi albatta ssr o'zining strategik bombardimonchilarini bu sssr <laughs> ham yashashga muvaffaq bo'ladi ayniqsa hurujov paytida juda ko'p uzr <laughs> bo'lyapman demak bu yerda tizim va tuzum haqida ham qo'shib ketaylik o'zi hamid aka bo'lsalar <laughs> bunga biroz yana sharh ham olardik qarang stalin davrida bunga erisha olmadi sovet ittifoqi xrushov hmm. so, davridagi iliqlashish shuyshuy davrida bunga erishdi yo yeah, baribir stalin fundament qo'yib ketgandida ko'p narsaga ammo u yerdagi kuchli diktatura ha. totalitar rejim baribir olimlarga qiyin bo'ladida to'g'ri lekin xrushchev davrida ellik uchinhi ilda keyin ellik to'rtinhi yildan keyin deylik umuman ellik olti yoki jiddiy iliqlashuv davri ixtiyor aka to'pa to'g'ri iliqlashish darajasida ham texnologiyalar ham olish texnologiya g'arbdan g'arbdan masalan aqsh okay? bilan munosabatlari yaxshi albatta al o'zi umuman olimlarga ham erkinlik berildi va ja. haqiqatdan qarang ellik eh, to'rtinchi yildan boshlab sovet ittifoqi oltmishinchi yillarni boshida aqshga tenglashishga yetishni boshladi shunday ikkinchi ekonomikaga aylandi ikkinchi iqtisod bu, sovet ittifoqi ikkinchi iqtisodga aylandi aylandizi bu o'sha xrushev davridagi xuddi haligi hmm. gorbachev davridagi qayta yani, steymizu 'ayratxo'ja menimcha mana xitoy ham o'sha tekin deyarli arzon ishchi kuchi bilan ko'tarildiku asosan hmm. sovet ittifoqi stalin davrida tekin pullar hmm. ediku to'lamasdiku ularga pul shuning oqibatida ham ancha ko'tarilib oldida qurilish hamma narsa tekin bo'lsa hech kuchiga pul to'lamasang un deyarli ovqat bermasang unga albatta ko'tarilasin katta farg'ona kanalini eslayapsizmi hozir uyingizga olib kelib besh olti kishini qo'yib yuboring tekinga ishlasinchi uyingizni qasir qilib tashlaydiku ozgina makaron bilan berib qo'ysangiz bo'ldi pul bir tiyin pul bermasangiz lekin ishlayversa hmm. tepasida hmm. avtomat ushlab turingchi qani u uyingizni anaqa qilib yuboradiyu sovet ittifoqi ham xitoy ham o'zi asosiy nimasi shuku stimuli ya'ni arzon ishchi kuchi deyarli tekin ishchi uchun xullas bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilda uh, mana shu inqirozni boshlanish uh, sekin sekin inqirozga qarab kela boshlashda aqsh turkiyaning izmir shahri atrofiga yupiter boyagi raketalar pim uh, o'n to'qqiz uh, o'rtacha ikki ming to'rt yuz kilometr radiusda uchadigan o'rtacha uzoqlikka uchuvchi uh, balistik o'n beshta balistik raketani o'rnatadi uh, izmirga Uh, buni tasavvur qilavering bu esa to'g'ridan to'g'ri sovet ittifoqining g'arbiga jiddiy xavf solishi mumkin moskvagacha hatto bemalol moskva o'sha janubiy kuba krasnый hammasi ketadi ukraina ukraina hammasi eng haligi bilasiz eng sanoatini ko'taradigan joylar xavf ostida sanoatini ko'taradigan va neftkonlari... neft konlari neft haligi ko'mir bilasiz hammasi ketadi strategik eng muhim joylar uh, albatta bu sovet ittifoqini e, nihoyatda katta tashvishga soladi albatta tashvishga soladida mana amerikani boyagi bombardimonchi samolyotlari e, e, aqsh prezidenti jon kennedi ballistik raketalar bilan qurollangan suv osti kemalarini ham e, yashirin o't ochish hududi bo'lgan joylarga e, nima deydi joylashtirishga nima qiladi amerikani nafaqat raketalari o'rnatildi ular bemalol o'rta yer dengizi o'sha shimoliy dengiz boltiq dengizigacha o'sha amerika armiya haligi e, suvosti kemalari bemalol aylanib yuradigan bo'ldi e, hammasi raketa yядерный e, kallaklar bilan joylashtirilgan sssr e, albatta g'arbni nima deydi chorasiz e, deb o'ylayaptida endi ular sssrni ammo sovet harbiy mutaxassislari bunday zarbalarga nima deydi tayyorlanishga jalb jalb qilindi sssrni g'arbini qanday himoya qilish mumkin degan savol tug'iladi va boyagi kuba masalasi bu nihoyatda katta nima ochib berdida mana niktor sergeyevich xurchevni amerikaga qilgan tashrifi ixtiyor aka kennedi bilan bu yerda kimni aybi sizningcha bir tarixchi sifatida keling biroz fikrlashga harakat qilamiz bugungi kun bilan biroz bu hamid aka nurbek hamid aka ushbu ko'rsatuvga ham juda kerak bo'lgan ekanlarda hamid akaga yozib qo'ying mana shu masalalarni kechki payt suhbat qilamiz qarang aynan xrushov davrida amerika bilan iliqlashuv bo'ldi to'g'rimi bu bu bahslashmaydigan fakt xuddi shunday vladimir putin ham ikki minginchi yillar boshida aqsh bilan juda judayam do'st bo'lgan masalan o'sha bill klinton yoki jorj bush kichigi bilan o'g'il bilan judayam uh, xursandchilik qoldi videolarni ko'rib qolamanda youtubeda bularni bir biri hazil bilan nima uh, deydi o'zaro gaplashib turish lekin ellik to'rtinchi yildan aqsh bilan munosabatlari normallashgan sovet ittifoqi oltmish oltmishinchi yilni boshidan eng katta dushmanchiligini bir biriga boshladi xuddi shunaqa ikki minginchi yillarda <laughs> aqsh bilan yaqinlashgan o'zi umuman munosabatlari deyarli do'stona bo'lgan rossiya federatsiyasi ikki ming yettinchi yildan boshlab jiddiy dushmanga aylanib qochdi hatto yillari ham bir biriga juda yaqin ellik to'rtdan oltmishinchi yil olti yetti yil ichida dushman yasalyapti bir biridan ya, endi undan oldin ham juda do'st <laughs> bo'lgan deya olmaymiz lekin jiddiy dushman yasalyapti xuddi shunaqa ikki minginchi yildagi aqsh -ci hmm. va rossiya do'stligidan 2007 yilda jiddiy dushmanchilik boshlanyapti va mevalar uzoq kuttirmayapti demak oltmishinchi yillarning boshida elliginchi yillarning oxiri oltmishinchi yillarning boshidagi dushmanchilikdan kriz inqirozi kelib chiqyapti 2007 yilgi myunxan konferensiyasidagi nutqdan keyin vladimir putinni nutqidan keyin hmm. 2008 yilda janubiy uh, osetiya va abxaziya mojarosi kelib chiqyapti ikki ming sakkiz uyog'i keyin davom etib ketdi uyog'i ikki ming o'n ikki biroz ukraina ikki ming o'n to'rt ukraina ya'ni nimaga mana shunday ya'ni stalin davrida ham to'g'ri koreya deb bir biri bilan urushib ko'rgan bular bir nimalar qilib ko'rishgan lekin aynan sssr ham rossiya ham demokratlashgan biroz keling juda ham demokratiyk bo'lmasa ham iliqlashgan davrda aqsh bilan urushib ketaveradi nimaga shunday extiyor sizningcha bu ya'ni b menimcha to'g'ri endi men buni hamidjon yaxshiroq tushuntirib bersa kerak endi bu tarixchi sifatida menimcha bu yerda dastlabki davrda g'ayratxo'ja baribir biroz demokratiyaga yo'l ochib berdiku sovet ittifoqi xruchev masalan iliqlik stalinni o'sha albatta kompaniyasi stalindan keyin istalgan odam o'zi demokrat bo'lib qoladi demokratlashdiku ko'p nimalar o'sha liberallashdi ko'p sohalar ham masalan Iı, masalan ıı, ah, stalin davridagi boyagi nimalar ancha yumshadi <laughs> yo'q keyin qatag'on oqlandi ancha oqlandi undan tashqari adabiyot boshqa fan sohalarida yengilliklar berildi o'sha g'arbga qandaydir darvozalar ochildi sovet ittifoqida железный занавер deydiku temir amerikaga bordi xrushev o'zi amerikaga borib uch oymi yotib oladi bu <laughs> u odamda bir ikki kunga boradi bu oylab o'sha yerga aqshga borib yotib oladi demak xrushov haqida keyin ko'rsatuvimiz yo'q o'zi aavi ko'rsatuv qildikku ko'p aytib ham o'tdimku bu narsalarni buni demak alohida uch oy deyi bu aytyapmanku deyarli moskvada o'tirmasdida bu odam mana o'zimizga ham sirdaryoga kelganda o'sha o'zbekistonga kelganda o'sha o'n sakkizci sovxoz o'zimizni mana bu mirzacho'l shtabda yotib olgan u xrushov shu yerda sssrni boshqargan sirdaryodan turib tasavvur qiling hurmatli muxlislar demak bir muncha vaqt sirdaryo sssrning poytaxti bo'lgan aynan savxozda shtabda yotib olgan o'ylab ko'ring bir necha kun yotib o'sha yerdan boshqargan davlatni haligi o'tgan ko'rsatuvda o'sha aytdikku 'sxr haqida mana menimcha nimaga qo'yildi bu narsa xruchev brejnev bularni buni taxtargdar ag'darmoqchi bo'lgan paytda yonidagilar aytganda o'zi o'sha yonidagi boyagi fitnachilar sen ikkinchi odamsan deati deyarli sen bu yerda hukmdorsan hukmdorsan u deydi bir yilda o'n ikki oy bo'lsa salkam to'qqiz oy chet elmi chet elda yursa moskvada sen o'tiribsanku deydi brejnevga demak qo'lga ol hokimiyatni <laughs> demak juda ko'p chet elga chiqish ham bu yuraveradida u yoqqa bu yoqqa ketdi ed ko'ngli ochiq odam bo'lgani uchun ha ko'ngli ochiq o'sha nimani yaxshi ko'radi haligi ekskursiyani turizmni yaxshi ko'rgan odamda endi qarang mana osha dastlab iliqlashdi lekin baribir to'xtatmadida o'sha bu sekin sekin yana o'sha qobiqqa o'rala boshladi Yani o'sha yo'lda şey, şey ketmadi yana o'sha yo'lda şey ketmadi yana o'sha qatog'onlarni şey boshlandi dindorlarga hmm. bu hujumni boshladi stalin yumshatganda boyagi adabiyotga ruxsat berganda yana bu o'shani qattiq şey hmm. olishni o'sha şey pasternaklarni ustidan ish buni hmm. davrida boshlandiku yana adabiyotni bo'g'ish yana qandaydir boyagi osha şey ambitsiyalari kuchayish boshqa davlatlarga o'sha şey nimasini o'tkazish hmm. e, vengriya nimasi haligi isyonini bostirilishi albatta bu yana o'sha g'arbni e, nimaga seskantirdi albatta menimcha putinni ham shunday bo'ldiku dastlab demokratiyani nimalardan foydalandi to'g'rimi o'sha yelsin davridagi nemsovlar davridagi bergan ne'matlardan foydalanib <laughs> bu odam o'sha nimaga o'zi e, uni mevasini yedi aslida <laughs> yana bir o'xshash joyi bor ellik ellik to'rtinchi yilda stalin o'limidan keyin xrushov uh, malinkov bilan deyarli boshqarishyapti hmm. <laughs> sovet ittifoqi natoga a'zo bo'lishga hujjat topshiradi qabul qilinmaydi hmm, qabul qilinmaydi va ikki ikki minginchi yillarni boshida vladimir putin ham <desk> balki rossiya ham natoga a'zo bo'lar deb aytgan lekin kulib qo'yishadi ikkalasini aybi borda ikkalasi ham oppoq emas g'arb ham oppoq emasmen o'zi umuman aytaman aynan iliqlashuv davri boshlanyapti deb hamma xotirjam bo'lsa bu qandaydir haligi kuchli shamoldan oldingi bir iliqlashuvga o'xshab qolyaptida keyin menimcha g'ayratxo'ja harbiylar ham ko'p rol o'ynaydida qirg'iylar qirg'iylar amerikadagi qirg'iylar bizni sovet qirg'iylari hammasi shuda maqsadi urush pul olish mudofaa ham pul olish uchun qiladi mana ichki ishlar ya'ni dushman bo'lsa sen ko'proq pul ol olasan mana har xil xizmatlar borku ular o'ylab topishni boshlaydi pul olish uchun davlatdan turli xil fitnalarni o'zlari uyushtiradi urush bular ham shunaqalar urushqoqlar ham urush bo'lsa yaxshida bularga pul keladi oboronkani kuchaytiradi a xuruchovni nima uchun ag'darib tashlashdi aytadiku malinovskiyga seni oboronkangni bo'g'ib tashladi bu deydi qisqartirib tashladi deydi mudofaa vazirg ha mudofaa vaziriga shuning uchun ag'darishdida buni nima uchun mudofaa vaziri buni qo'llamadi bu chunki qisqartirib tashladiku harbiylarni hmm. amerikada ham shu ahvol edi Al, albatta u yerda ham o'sha boyagi yastriblar amerika qirg'iylari urushga chorlaydi ular давай deyaptida da bosamiz hozir qizig'i agar urush bo'lsa ular o'zlari samolyotga chiqib tepadan kuzatib turishadi imkoni bor ularni ular gavayiga am bir joyga uchadi bazalarga amerikani yarmi yo'q bo'lib kt ketsa ham biz yengamiz зато deyapti rostdan ham shunday bo'lardi agar qanchalik uyatsizlarcha aytilgan bir bayonotlari amerikaning yarmi yo'q bo'lib ketsa ham biz g'olib bo'lamiz biz g'olib bo'lamiz u yerda o'lib ketgan odamlarchi evakuatsiya qilamiz ulgurmasa ulgurmaydi tamom qaa shu million millionda odam yuz million odam yarmide to'g'ri evakuatsiya qil olmasdikham demak kuba masalasida albatta bu xuddi sovet ittifoqiga bir sovg'aday ya'ni xaloskordak bo'lib chiqdi agar sssr to'rt ming kilometr uzoqlikka uchuvchi p o'n to'rt raketalarini agar u yerga o'rnatib olsa bormidi tamom eng zamonaviy p o'n to'rt raketa bu keyin kubadan olingan aerofoto surat bu alii aqsh samolyoti aqsh samolyotlari bu yoqqa o'tib buni razvedka oladiku xullas aqshning sharqiy qirg'og'idan qirg'og'idagi vashington nyu york filadelfiya boston kabi boshqa yuzlab yirik shaharlar bemalol mo'ljalga olish mumkin bo'ladi kubaga agar joylashtirilsa bemalol otasan to'g'ri boradida va yo'q qilib yuboradi xullas yigirma minutda havoga ko'tarilishi mumkin bo'lgan qarang aqsh harbiy havo kuchlari bazalarini ham o'qqa tutish mumkin bo'lgan ekan agar o'sha kubaga joylashtirilsa u yerda amerikani juda ko'p bazalari borda aqshni floridada boshqa kubani o'zida guantanamo o'sha paytda ham bo'lgan e mana qarang shunday joylash shu rasm tursin keyin tushuntirib beraman sssr rahbari o'sha nikita sergeyevich xruchov aqshning turkiya hududud, a, hududiga o'z raketalarini o'rnatishiga qahru g'azab bilan javob bermoqchi bo'ladi xurushov ham nima edi haligi odam eda g'ayratxo'ja bilasizku temperament juda hisyotga beriladigan hissiyotga beriladigan bir haligi odam edida bunday diplomat odam emas edi u endi albatta juda ham u mana shu odam o'zi mana shu krizisni mana shu inqirozni olib kelishiga mana shu odamni xarakteri ham ko'p narsaga sabab bo'ldi вспылчивый deydiku ya'ni o'zini ushlab tura olmaydigan xarakter bunaqa xarakter bilan albatta u jahon urushiga kirib ketishi mumkin uni bekorga ag'darishmadi to'g'ri qilishdi uni ag'darib u ertaga yana bitta shunaqa urushni hech gapmas edi bu odam bilan sovet ittifoqi bu odam bilan urushga kirib ketsa hech gap emas edi buni ag'darayotgan paytda o'sha plenumda eslatishadi shu mana shu masalani ham sen tentakni deb sal qoldik deydi de. jahon urushga kiri sovet ittifoqi yo'q bo'lib ketardi o'ylab ko'ring yo'q bo'lib ketardi sovet ittifoqi o'ylamasin u aqshni yutamiz deb aqshni yarmi yo'q bo'lbtsa s butunlay yo'q bo'lib ketardi aqshni nimalari tayyor turibdi shunday mingta samolyot uchadi yo'q qilib yuboradi sovet ittifoqini xullas aqshni bu harakati sssr uchun haqorat deb hisoblaydi gxurchev <laughs> lekin o'zi haqorat emasmidi haqorat <laughs> amdi rostdan ham chunki <Türkiye 'ye>. o'zimga <laughs> hozir savol yozib qo'ydim qo'ydimda raketalar masalasi nega aqshga mumkin qolganlarga mumkin emas masalan ha, ta, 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 ta. mana bir ming to'qqiz <laughs> yuz oltmish hurmatli muxlislar demak sanalarini eslatib o'tamiz ixtiyor aka aytgan sanalarni yani yana yodga solamiz bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yil aqsh turkiya hududiga o'zining o'n beshta o'rta masofaga hmm. ucha oladigan raketalarini joylashtiradi <laughs> bu ikki yarim ming kilometrgacha uchadi bu raketa endi tasavvur qiling izmirdan bu ikki yarim ming kilometr bu moskva bemalol moskva bu bemalol moskva deganikeladi va umuman ssr yevropa qismida joylashgan g'arbiy sssrdagi hududlarga uh, bemalol yetib boradigan uh, raketalar yupiter raketalari ixtiyor aka haqiqatdan nega uh, aqshga mumkin yani, bu narsa ya'ni xotirjam bu turkiyada ekanda endi oltmish ikkinchi yil sovet ittifoqi joylashtirmoqchi bo'lsa bu yerda bitta nuanse borda g'ayratxo'ja aqsh buni bemalol bahona qila oladi chunki turkiya natoga kiradi tushunyapsizmi uh si kuba esa varshava shartnomasiga kirmaydi chunki mm -hmm. shartnoma turkiyaning ruxsati bilan kiritilyapti bu narsa turkiya natoga kiradi u bemalol u yerda huquq uh, huquqiy -huk -huk jihatdan ayta oladi amerika bu nato a'zosi biz natoga bemalol joylashtira olamiz xohlagan joyiga buni nah xavfsizligini o'ylab qo'yyapmiz eydi mm -hmm. sen nimaga kubaga nima haqqing bor joy u kim senga deydi vashamar shartnomasiga kiritib olgandachi yo'q hali ulgurmadiku uni kiritib olish kerakku oldin uni kiritishga ham to'siq aytadiku biroz shoshibsiz sal shoshibsizda dedi o'shanda shunday endi shoshmasa ham bo'lmaydida buyoqda turkiaga joylashturkiyada ikki ming to'rt yuz kilometr uchadigan lekin o'sha yupiterlar g'arbiy germaniyada yo'qmidi yo'q g'arbiy germaniyada boshqacharoqlari bor edi blar qancha ular ham shu ikki ming bemalol baribir bilan ham yetib kelardiku yetib keladi men ham shunga hayron qolamanda mana hozir aytishadiku mana ukraina natoga kirmoqchi bo'lgani uchun u nima qildi deydi latviya litva nima ukrainadan uzoqmi uzoqmili tagidaku burnida turibdiku u qachon edi natoga a'zo bo'lgani nimaga o'sha paytda undan avvalroq polsha ha polsha o'zi umuman germaniya federativ respublikasida qanchasi turibdi mantiq umuman hayron qolamanda o shu hozir bizni mantiqqa ukraina natoga a'zo bo'lmoqchi bo'lgani uchun rossiya urush e'lon qildi deydi a nima pribaltika boltiq bo'yi ukrainadan ko'ra yaqinku peterburgni tagidaku yonida shunday yarim soat bir soatlik yo'lku hayron qolasanda bular mantig'iga va umuman yana bitta natoga o'zlarini chegaralarini yaqinlashtirib qo'yishdi finlandiyani qildi ha shunday mana endi endi umuman umuman endi undan ham yaqin turkiyadan ham ming maraner bo'lganda xursand ham bo'lih shunday xullas kubaga endi raketalarni joylashtirish hayot momat masalasiga aylangandi sovet ittifoqi uchun ayniqsa xruchovni kallasiga qachon keldi bu fikr degan savol tug'iladida hayratxo'ja bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil hali o'sha uh, krizis boshlanmasdan bir necha oy oldin xullas uh, xruchev uh, nimaga tashrif davlat tashrifi bilan bo'ladi bolgariyaga <laughs> bolgariya kompartiyasining o'sha taklifi bilan yani endi o'zimiz ham davlat endi o'sha bolgariya bir viloyatga borib kelgan sotsialistik nima lagerdagi mamlakat va o'sha yerda qora dengiz e, bilasizku varna boshqa shaharlar bor xruchov e, shu yerda turganda uning safdoshlaridan bittasi qora dengiz turkiya tarafini ko'rsatadida xruchovga e, nikita sergeyevich işte deydi mana shu tarafda deydi aqshning o'n beshtami raketasi turibdi deydi Uh, u deydi yigirma minutni ichida ssrning xohlagan mana g'arbiy sssrning hatto o'n besh daqiqada moskvani yo'q qilib tashlashini mumkinligini aytadi xruchovni o'zi u xuruchov o'zi haligi nimada bo'lsa eyforiyada sarosimada uni <laughs> o'zi ehtiyot qilish <kılıç> kerak <laughs> uni ehtiyot qilish unga unga uni chuqalashyaptida şey u <laughs> albatta tutab ketadida u odam o'n besh minutdan keyin moskva yo'q bo'lib ketishi mumkin agar otsa amerikaliklar va u bolgariyadan qaytib kelishi bilan ya'ni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil yigirmanchi may kuni kremlda darrov haligi совещаnие yig'ilish ya'ni, <laughs> yani atrofdagilar bu yig'ilishda qarang e, tashqi ishlar ministri gramika rasmlarinmizni qo'yib yuboring nurbekham e, gramika mikayan o'sha o'zining eng safdoshlari mudofaa vaziri malinovskiylar bilan uchrashadi va ularga o'z taklifini aytadi ya'ni kubaga joylashtirish masalasini shu taklifni aytadi xullas siyosiy byuro a'zolari e, a'zolari kuba rahbari fidel kastraning bir necha yillardan beri kubaga sovet raketalarini o'rnatish taklifini ham eslatadilar albatta ularga ham xruchovni ko'nglini olish kerakku o'zi ha taklif qilayotgandi bosamiz va <laughs> e, yigirma birinchi may kuni kubaga sovet yadroviy raketalarini joylashtirish haqidagi masala muhokamasi e, mudofaa kengashi yig'ilishiga qo'yiladi ke ya'ni yig'ilishga qo'yiladi bu muhokamada e, qarang mikayan faqat mikayan qarshilik bildirgan ekan mikayan ehtiyotkor odam ediku bilasizku mikayan juda aqlli shuning uchun juda uzoqqa borgan yani. aqllida u u amerikaga bir necha yillar borib amerikadan olib kelgan ko'p narsalarni bilasizmi ana muzqaymoqlar sovet muzqaymoqlari hammasi amerikadan mikayan olib kelgan mikaynni xizmatini mikayan juda haligi odamda u ko'p narsamizni mikayan olib kelgan g'arbdan mana sssrda degan juda ko'p oziq ovqat mahsulotlari nechiga kirdi u odam o'sha oxirgi mikayan ancha yashaydi lekin to'g'ri u brejnev davrida ham biroz ishladiku lekin keyin olib tashlanadi baribir e e brejnev davrida biro u leninni ko'rgan <laughs> odami ha u lenin bilan safdoshda shuni aytamanda endi brejnev davrida ham nima qilsa endi u lenin bilan ishlab yurganda brejnev hali kolxozda edi aytuvdimku u haqida bir anekdot bo'lardi yomg'ir yog'sa mikayan nimasi chiqar ekan deb bo'lmaydi ho'l bo'lmas ekan haligi zontiksiz <göntics> chiqadi ekand <gülölde>, xullas mikayan qarshilik bildiradi biroq xrushovga qarshi boshqalar qarshi bora olmasdi mana mikayan o'sha anastas mikayan haqiqatdan ham arman bo'lgan bu odam qolganlar e, qarshi bora olmasdi kpss markaziy qo'mitasining mudofaa kengashiga kiruvchi a'zolari kubaga sovet yadro raketalarini joylashtirish taklifini to'liq qo'llab quvvatlaydilar sovet hukumati ssr mudofaa ministrligi va ssr tashqi ishlar ministrligiga maxfiy buyruq beradi bu buyruqqa ko'ra sssr yadro raketalari kubaga ya dengiz va umuman e, okeanlar okean orqali olib borib o'rnatilishi kerak edi albatta samolyotlarda olib borolmaydi chunki buni tashish uchun unaqa katta samolyotlar yo'q va albatta bular e, boyagi kemalar orqali o'rnatilish rejasi ishlab chiqariladi ammo g'ayratxo'ja bitta nima reja nihoyatda shoshma shosharlik bilan ishlab juda judayam shoshma shosharlik qilishadi va xrushov <laughs> uchun bu yangilik emas bu emas bu chunki bug'doydan makka jahoriga o'tishni o'zi xuddi shunday hech narsa bir hisob kitobsiz haqiqatdan u yerda masalan biron narsani qabul qilayotganda mutahrab <laughs> rashidovich rashidov buni internetdan xohlagan ma'lumot kirib ko'rishlaring mumkin rashidov delegatsiyaga boshliq bo'lib boradi sovet nurbek shu joyidan belgilab qo'yib hmm. alohida olib chiqarsiz bir o'n daqiqa xullas e, sovet delegatsiyasi yigirma to'qqizinchi may kuni kubaga keladi va e, fidel va raul kastralar bilan uchrashadilar aynan o'sha rashidovlar delegatsiya rahbari bo'lib hatto endi bilmadim bu qanchalik aniq g'ayratxo'ja men eshitgandim bir odamdan rashidov shu maslahat bergan ekan shu raketalarni haligi palmani palmaga qo'yish palmaga bog'lab ya'ni, palmane, palmane, Palma yani i̇şte amerika razverk berkitish rashidov shu plan rejani aytgan ekanda mana shu palmaga bog'lasak amerika razvedkasi ko'rmasligi mumkin tepadan xullas ular fidel kastro va raul kastro bilan maslahatlashganlaridan keyin nima deydi hurmatli muxlislar biz uzr so'raymiz biroz texnik muammo alhamdulillah yana efirdamiz davom etamiz ixtiyor aka demak biz to'xtagan joyimiz boyagi sharof rashidov o 'sha raketalar bo'yicha masala keyin o'ttizinchi may kuni degan joyda o'ttizinchi may kuni fidel kastro o'zining o'sha eng yaqin safdoshlaridan biri chek gevara bilan maslahatlashgan degan o'sha qarashlar bor bu rostdan ham bo'lgan lekin ularni nima haqida gaplashganligi afsuski demak fidel kastro darhol rozi bo'lmagan yo'q darhol rozi bo'lmagan u bir sutka so'ragan va ertasi kuni chek gevara bilan maslahatlashib ukasi o'sha Iı, raul kastro bilan gaplashgandan keyin u rozilik beradi ya'ni mm -hmm. fidel kastro o'sha sovet <imulis> delegatsiyasiga rozilik beradi oltmish ikkinchi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning o'ninchi iyunida kpss markaziy qo'mitasining prezium kengashida de sssr delegatsiyasining kuba tashrifiga tashrifi bo'yicha masala muhokamaga qo'yilib muhokama qilinadi bu yerda albatta delegatsiya rahbari sharof rashidovich -Sha rashidov nutq so'zlaydi ya'ni doklad daklad so'zlaydi rashidov va malinovskiyning dokladlari tinglanadi e, malinovskiy kengash ishtirokchilariga sovet raketalarini kubaga joylashtirish e, loyihasini ham ko'rsatadi e, bu reja ssr qurolli kuchlarining bosh shtabida tuzilgan edi mm -hmm. rejaga ko'ra e, ikki turdagi raketalar joylashtirishga kelishib olinadi ya'ni p o'n ikki e, nurbek rasmlar qo'yib yuboring ikki ming kilometr uzoqlikka uchuvchi p o'n ikki va to'rt ming kilometr radiusda uchuvchi p o'n to'rt bu bir megaton trotil qudratga ega jangovar kallaklar bilan kuchaytirilgan raketalar edi mana shu raketalar kubaga joylashtirish loyihasiga kirgan sssr mudofaa ministri malinovskiy ya'ni yigirma to'rtta raketa o'rtacha radiusli p o'n ikki va o'n oltita p o'n to'rt uzoqqa uchuvchi raketalarni kubaga joylashtirishni o'sha loyihaga kiritgan edi g'ayratxo'ja jami qirqta raketa o'n oltitasi yuqori uzoqlikka uchuvchi va o'nolti yigirma to'rttasi o'rtacha uzoqlikka uchuvchi raketa demak sovet ittifoqi u yerda aytadiku kapital joylashmoqchi bo'lgan qirqta raketa bu es deyarli butun o'sha şey, aqshni sharqiy qirg'oq yo'q qilib yuborishiga yetadida qirqta aqsh qo'rqanchi ham bor bork yani bemalol bemalol mana shu qirqta raketani qayerdan e, olishdi baribir qayerdandir yechib olish kerakku buni bu uch yuzta raketasi bor dedimku man sovet ittifoqini qirqtasi qayergadir joylashtirilgan qirqta raketani ukraina ssr va rossiyaning yevropa qismidagi harbiy okruglardan olinishi ko'zda tutiladi ya'ni qarang uzoq sharqqa teginilmayaptida yevropadan <laughs> olinyapti nima uchun bunday deb o'ylaysiz hayrat chunki olib ketishga osonroq kemalar portlar <laughs> aytadiku bu yerda e, kuchli mantiq yo'q yo'q <laughs> mant <yok>. oddiy <laughs> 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 masala shunday portlarga joylab olib ketish uchun men ham buni o'ylab ko'rdimda nimaga uzoq sharqdagi olinmayapti yoki o'rta osiyoda ham bo'lgan bo'lsa kerak olinmayapti de desam bu portlar yaqinku agar bu raketalar kubaga qo'yilsa aqshga yetib borish umidi ikki barobar ortib ketadi sovet ittifoqida shuningdek kubaga sovet qo'shinlarining maxsus tarkibi beshta yadro raketalarini qo'riqlash e, bo'limlari yuborilishiga qaror qilinadi qarang u raketalarni qo'riqlash uchun alohida beshta qo'riqlash e, bo'limi yuborilishga qaror qilinadi ularni qo'riqlash ham kerakm <laughs> albatta <laughs> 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 yana bu ishlarga e, mi to'rt degan raket nimalar bor vertolyot gruppalari bor buni ham qo'yib yuboring nurbek agar iloji bo'lsa e, mi to'rtlardan iborat bitta vertolyot polki to'rtta moto o'qchilar polki qarang ikkita tank batalyoni nima tanklar nimaga kerak hayronman kubaga <laughs> e, ikkita tank batalyoni e, mig yigirma bir eskadriliyasi samolyot qiruvchi samolyotlar qirq ikkita il yigirma sakkiz bombardimonchi samolyotlari ikkita o'n ikki nimalik bir yuz oltmish kilometr radiusda uchuvchi yadroviy qanotli raketalar bo'linmasi qarang yana kichkina raketachalar ham bor va bir nechta zenit batareyasi samolyotlarni urib tushirish uchun zenit batareyalari o'n ikkita s yetmish besh qurilmali bir yuz qirq to'rtta raketa ham kichik kichik raketalar ssr aqsh bilan urushmoqchi bo'lgan конкрет jang bo'lmoqchi mana shular o'rnatilish ko'zda tutilgan har bir motta o'qchilar polki ikki yarim mingdan ortiq kishini o'z ichiga olgan tank batalyonlari esa eng yangi t ellik besh tanklari bilan mana shu qurollar bo'lsa nurbek hammasini qo'yganman kubada sovet qo'shinlari sssr tarixidagi balistik raketalari bor ilk armiya guruhiga aylangan guruhni yuboradi bu sovet tarixida dunyo e, birinchi marta e, nima qilingan raketa guruhi edi armiyani alohida raketa guruhi bundan tashqari SSR e, harbiy dengiz flotining ikkita kreyseri ikkita jangovar kreyser 4 to'rtta esmines va kamar rusumidagi 12 ta raketa kateri qarang nechta işte bo'lyapti ikkita kreyser 4 to'rtta esminis va 12 ta kater demak jami 18 e, ta kema shuningdek 11 ta suv osti kemasi 11 ta suv osti kemasi shundan 7 tasi yadroviy raketalar bilan qurollangan avvur qiling okay. yettita yadroviy qurollar bilan qurollangan e, kubaga jami g'ayratxo'ja ellik ming sakkiz yuz yetmish to'rtta sovet harbiylari yuborilishi rejalashgi ellik to't ellik mingdan oshiq ellik ming sakkiz yuz yetmish to'rt kishi bu kichkina emas armiya ki ketyapti butun bir o'sha o'rta asrlarda bu butun bir armiya bitta davlatni bosib oladigan armiya va boshqa sovet harbiylari va mutaxassislari yuborilish rejalashtiriladi yettinchi iyul kuni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil yettinchi iyul kuni nikita sergeyevich xruhov bu guruhga bosh qilib armiya generali isa aleksandrovich pliyevni tayinlaydi pliyevni rasmi ham bor isa aleksandrovich pliyev malinovskiy malinovskiyning ma'ruzasini eshitgan markaziy qo'mita prezidiumi bir ovozdan operatsiyani boshlanishiga ovoz beradilar ko'rdingizmi bularni nimasini mana pliyev mana shu kishi kubadagi sovet qo'shinlarini boshqargan o'zi bu kishi nima bo'lgan asli uh, chechenmi dog'istonmi shunaqa kavkazlik bo'lgan asli kelib chiqishi u xarakteri ham uh, jangovar jangovar nihoyatda jangovar mana shu kishi ki, aytganku o'sha nimada ham qatnashgan bu ikkinchi jahon urushlarida ham uh, mayli keyin bu, bu kishi haqida bir alohida ko'rsatib qolamiz e, hmm. mana shu nima bo'yicha kubaga boyagi reja bo'yicha alohida maxfiy operatsiya ishlab chiqariladi bu operatsiyaning nomi anadir operatsiyasi deb ataladi anadir operatsiyasi eslab qolinglar bu nihoyatda maxfiy operatsiya edi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning iyunida sssr quruqlik e, qo'shinlari bosh shtabi maxfiy anadir operatsiyasini ishlab chiqaradi bu operatsiya rejasini sssr marshali bagramyan ishlab chiqqan bagramyanni boshchiligida shtab xuddi natsistlar haligi ishlab chiqqandiku barbarasa planini bular ham bagramyan boshchiligidagi ana shunaqangi hmm. ana maxfiy anadir operatsiyasini ishlab chiq chiqadilar operatsiya rejalariga ko'ra sovet qo'shinlari va raketalarining joylashuvini sezdirmaslik va aqshni chalg'itish uchun boshqa nimalar ishlab chiqarilchiqilgan qarang aqshni bildirmaslik kerak bu raketalar joylashgunicha ham o'sha yerga borib o'ylab ko'ring ellik ming armiya e, yuzlab raketa tanklar joylashishni aqsh sezmasligi kerak buning uchun qanchalik maxfiy operatsiya bo'lishi kerak ya'na aqshning oldida shunday aqshni oldida aqsh butun flot dunyoda butun flotni butun okeanlarni nazorat qiladi amerika aviatsiya u yoqda baxtiyor <coughs> aka masalan atlantika okeanida aqshning nechinchi floti turib yuradi suzadi e, ikkinchimi adashmasam to'rtm maylida bir floti atlantika okeanida shunday qanday undan sezdirmay o'tib ketmoqchi bo'lishgan shunga hayronmanda chalg'ituvchi <laughs> rejalar deyaptida bu yerda xuddi bir uh, nima deydi haligi savdo kemalariga o'xshatib shakar olib ketmoqchiday neft olib borayotganday qilib aldamoqchi amerikani xullas e, amerikani chalg'itish usullari ishlab chiqiladi barcha sovet askarlari va zobitlari aldanadi ellik ming askar bittasi ham bilmaydi u yoqqa ketayotganligini kubaga Kuba ketayotganliniubaa hech kim bilmaydi <laughs> bu ixtiyor aka o'sha sovet mamlakati o'z odamlarini qanchalik o'sha qo'shtirnoq ichida yaxshi ko'rganidasevii qanchalik sevishidanda bu chunki u yerga borsa xudo biladi o'zi nima bo'lishi mumkin agar urush boshlanib ketsa birinchi o'ladiganlar so ular o'zi o'zianiq birinchi foizxuruchov bormaydiku xuruchov bormaydi boshqa aar bormaydi to'ppa to'g'ri buni qarang bironta askar va zobit bu operatsiya rejasi haqida hech narsani bilmasdi barcha sovet va askar va zobitlariga nima go'yoki ular chukotkaga chукоtkagaketyotganlariga ishontiriladilar chukotkaga ketyapsizlar kubaga emas ikkalovi rosa bir o'zi hayron qolasanda chukotka qayoqda u kuba qayoqda chukotkaga qanday o'tishmoqchi yoki atlantika Aha, yok, a yo'q ixtiyor aka bu yerda mantiq bor mantiq bor chunki agar ular yevropa qismidan olib ketayotgan bo'lsa raketalarni ayni ya'ni ular atlantika okeani orqali janubga tushadi shunday va o'sha yerdan chukotkaga chunki endi shimol qotgan tushundingiz en, en... di shimol en... <haz> muzlagan bo'ladi demak janubdan yurishni o'ylashgan lekin juda yam g'alati baribir ba g'alati ha. bu operatsiyani haqqoniyligini imitatsiya qilish uchun portlarga atayin qarang shuba va dublyonkalar ortilgan kemalar kira boshlaydi xuddi shimoldan shuba va dublyonkalar olib borayotganday o'sha chuкotkaga ketayotganlar aldashni qarangda biroq bunday keng masshtabli operatsiyani aqsh razvedkasidan baribir yashirib bo'lmaydi albatta shuncha dublyonka nima qiladi deydida endi amerika nima u ahmoq emasku sizga yana chukotkaa qancha odam bor u yerda o'zi xudo biladi ha shunday chunki kuba osmonida amerika qo'shma shtatlarining razvedkachi samolyotlari u o'n ikki shuni ko'rsatib yuboring razvedkachi samolyotlari tinimsiz izg'ib uchib yurardi sovet rejasiga ko'ra albatta bu inobatga olingan va raketalarni joylashtirish uchun e, kerak nima deydi kerakli nimalar de, ishlab chiqarilishi kerak edi baribir amerika nimasini aldash kerak edi samolyotlarini raketa va boshqa harbiy texnikalarni kubaga olib borish uchun severomorsk va to sevistopolgacha bo'lgan oltita port tanlab olinadi sssr hmm. demak boltiq va o'sha qora dengizlar orqali chiqib ketyaptilar qo'shinlarni olib borish uchun sakson beshta kema ajratiladi endi yani, savdo kemalari kamuflyaj almashtiriladi sovet xalqiga berilishi kerak bo'lgan pullar ne'matlar hammasi mana shunday hmm. bekorga sarflab yuborgan shundayda bu buyoqda bechora odamlar paxta teraman deb e, arzimagan oylikka xullas qo'shinlarni olib borish uchun sakson beshta kema ajratiladi bironta ham eng qizig'i bironta ham kema kapitani rejadan voqif emasdi sakson beshta kemadan bittasi ham bilmaydi aniq nima uchun ketayotgan sovet ittifoqi boya biz aytdikku qo'shtirnoqchida o'z odamlarini sevadi ikkinchisidan juda yam ishonadi juda ham ishonadi haqiqatdan ishonadi rostdan ham ular kema bortida qanday qurollar borligini mutlaqo bilmasdilar har bir kapitan muhrlangan paketni oladi hmm. bu paket faqatgina dengiz okeanga chiqqandan den keyin ochilishi kerak <laughs> atlantikaga chiqasan ki keyin ochasan keyin qayoerqa borishing aniq bo'ladi hmm. <laughs> kallani ishlaganini qarangda aytib qo'ymasin deyapti shekilli de. haqiqatdan juda ishonganda o'zini xalqiga e, xullas boyagi konvertdagi buyruqlarda kema kapitanlariga kubaga qarab yo'l olish va nato kemalari bilan iloji boricha to'qnashmasdan qochish buyruq berilgan edi hmm. nato kemalari agar hmm, to'xtatadigan bo'lsa qochish yoki ularni iloji borichakeihmlik tokha... avgust yeah. boshida kubaga birinchi sovet kemasi keldi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil avgustning boshida kubaga birinchi sovet kemasi keldi ya'ni birinchi sovet kemasi deganda siz harbiyni nazari harbiy boyagi reja bo'yicha o'sha reja bo'yicha birinchi sovet kemasi keldi sakkizinchi sentyabr qarang demak bir oy davomida kelganda oson masda okeandan yuzlab kemalar gavanaga ilk ballistik raketalar partiyasi keltirildi sakkizinchi sentyabr kuni gavana poe poytaxtga ballistik raketalar olib kelib boshlandi bu o'rtacha uzoqlikka uchuvchi ballistik raketalar edi ikkinchi partiya esa o'n oltinchi sentyabr kuni keladi ko'rdingizmi sovet qo'shinlarining shtabi gavanaga joylashadi albatta poytaxtga joylashadi shtab boy peliyev boshchiligidagi ballistik raketalar divizioni kubaning g'arbiy qirg'oqlariga endi to'g'rida boshqa qaysi g'arbiy qirg'oqiu amerika bilan to'g'ridan to'g'ri san Cristobal qishlog'i yoniga va kubaning markaziga joylashtirila boshlanadi ya'ni kasil degan portga asosiy qo'shinlar ham raketalar atrofiga ya'ni kubaning g'arbiga joylashtiriladi kubaning sharqi ham har ehtimolga qarshi sharq endi SSR -e, sssr tarafga tomonga qaragan sharqi e, u yerga ham har ehtimolga qarshi bitta ya'ni qanotli raketa va moto o'qchilar bitta rotasi qo'yiladi u chunki orolni u Guant yerda guantanamo turibdi aqshning bazasi bor u yerda shunday shunday aqshning kubadagi harbiy dengiz bazasi bo'lmish guantanamoga bor yo'g'i yuz kilometr masofa qoldi albatta sovet qo'shinlari mana shu raketalari guantanamoga qaratib qo'yiladi tasavvur Ta qiling xullas uh, bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil o'n to'rtinchi oktyabrda sssr deyarli o'sha qirqta raketani hammasini kubaga olib kelib o'rnatishga muvaffaq bo'ladi ko'rdingizmi o'n to'rtinchi oktyabr o'lsa ikki oy bir yarim oyda amerika sovet ittifoqi o'sha kubaga o'sha qirqta raketasini olib kelib o'rnatishga muvaffaq bo'ldi xo'sh endi amerika nima qilyapti <coughs> ha mana bu nimalar o'sha razvedka ma'lumotlariga ko'ra o'sha o'n to'rtinchi oktyabr bu eng haligi mana joylashtirgan qarang o'sha kuni demak amerika razvedkasi allaqachon aniqlab an boyagi nimaga bera oldi ma'lumotlarni to'ppa to'g'ri bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil o'sha oktyabrida e, markaziy razvedka boshqarmasi ya'ni sru e, maslahatchisi kuba qirg'oqlarida futbol maydonlari paydo bo'lib qolganligini ko'rib tashvishga tushganligini aytadi futbol maydoni paydo bo'lib qolibdi kubani qirg'oqlarida <laughs> futbol maydoni e, bu albatta razvedka boshqarmasidagi mutaxassislarni hayron qoldiradi birinchi e, kuba xalqi futbolni umuman yaxshi ko'rmaydiku ular beysbol sevadigan xalq ana tahlilchilar nimaga kerak mana tahlil ko'rdingiz tahlil. e, merabe tahlilchisi sovet harbiy bazasini paydo bo'lganligini aytadi sovet ular, ular futbol o'ynaydi futbol o'ynaydi sovetlar kuba futbol o'ynamaydiku kuba boks o'ynaydi boks tushadi beysbol o'ynaydi qarang mana hurmat nurbek mana tahlilchilarni qarang nimaga kerak ya'ni kubada nega futbol maydoni paydo bo'ldi axir ular futbol o'ynamaydiku judayam endi agar o'zbekistondan ko'proq odam bo'lganda choyxona paydo bo'lardi <laughs> undan ham bilib qolardim сразу bilib olardim mrabe tahlilchisi sovet harbiy bazasini paydo bo'lganini aytadi ammo kenedi bunga aniq dalillarni talab qiladi kenedi hali ishonmaydi prezident albatta aqshning natijada aqsh boyagi razvedkalarni kuchaytiradi samolyotlarni u ikki samolyotlari kuba osmonida tinmay ucha boshlaydilar ular kubadagi sovet pozitsiyalarini aerofoto suratlarga ola boshlaydilar mana shu suratlarga olbosh biroq shunday bo'lsada to'rtinchi sentyabr kuni kongressda qilgan nutqida e, ya'ni o'sha e, prezidentni kubada hech qanday hujumkor raketalarni yo'qligini aytadi kim e, kennedi ya'ni hali ishonmayaptida sovet ittifoqi bunchalik ko'p qurolni hali raketalarni bu yoqqa olib kelishi mumkin emas ya'ni maxfiy tarzda aytmasdan qanday mumkin emas aslida esa sovet mutaxassislari allaqachon to'qqizta pozitsiyani qurishga muvaffaq bo'lgandilar o'sha o'haknada hali yo'q deb o'ylab turgan bir paytda ulardan oltitasi p o'n ikki raketalari uchun uchtasi esa to'rt ming kilometrga uchadigan boyagi p o'n to'rt uchun edi ko'rdingizmi uchta pozitsiya aniq amerikani uradigan raketalar turibdi bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning sentyabrida amerika qo'shma shtatlari samolyotlari ikki bor kuchli razvedka fot, e, boyagi fotosuratlarini olib oladilar va o'n to'rtinchi oktyabr kuni parvozlar nima ikkinchi beshinchi sentyabr kuni parvozlar to'xtaydi to o'n to'rtinchi oktyabrgacha bu bir tarafdan ob havoning buzilishi bilan bog'liq edi ya'ni boyagi tornadolar shamollar amerika samolyotlarini nima deydi keyin sovet zenit raketalari o'rnatilganda keyin edi shundan ham xavotir oladi Hmm. ya'ni u tushundi razvedka olib keldi demak sovet zenit raketa zenit e, sistemalari turibdi u yerda shuning uchun u xavfsiradi va e, bundan tashqari havo buzuq bo'lgandan keyin fotosuratlar ham foydasi yo'qda uni uchgani shuning uchun beshinchi sentyabrdan to o'n to'rtinchi oktyabrgacha mana hmm. ko'rdingizmi qanday joylashtirib <coughs> o'n to'rtinchi oktyabr kuni esa aqshning harbiy razvedka samolyoti u ikki e, qirq sakson deb nomlanuvchi o'sha strategik bombardimonchi samolyoti nima deydi kaliforniyadan uchadi o'sha kubaga qarab mayor richard heyzer degan edvards avia bazasidan kubaga qarab uchadi va o'sha meksika ko'rfazidan besh soat davomida parvoz qiladi mana shunaqa samolyotda ko'rdingiz nimadagi besh soat davomida meksika ko'rfazidan uchadi ertalabki soat yettiu o'ttiz birda mana shu samolyot kubani janubidan tosh shimoliga qarab to'liq uchib suratga oladi janubidan tosh shimoligacha to'liq uchib yuzlab suratlarni oladi shunda suratlarda taka taka san kristobal baxiya honda shaharlarini boyagi heyzer o'n ikki minutda ya'ni ellik ikki kilometrda uchib o'tadi floridadagi bazaga qo'ngach hezer plyonkalarni markaziy razvedka boshqarmasiga topshiradi 15 oktyabr kuni markaziy razvedka boshqarmasi analitiklari foto plyonkalarda sovet ballistik raketalari p 12 kubaga joylashtirilganligini to'liq tasdiqlaydilar ko'rdingizmi <coughs> kubaga demak to'liq tasdiqlanadi 15 oktyabr kuni o'sha raketalar joylashganligi o'sha kuniyoq kechasi bu axborot aqshning yuqori harbiy rahbariyatiga yetkaziladi o'n oltinchi oktyabr kuni ertalab esa bu axborot aqsh prezidenti kenediga e beriladi sakkizu qirq beshda ertalab bu kas, bu prezident uchun shok shokka tushadi prezident demak sovet raketalari to'liq kubada joylashtirilgan shundan so'ng kenedikuba kubaga razvedka qilishni kuchaytirishga buyruq beradi va kubaga har kuni g'ayratxo'ja oltitadan amerika samolyoti ucha boshlaydi kuba osmonida har kuni bixtiyor <laughs> aka ham so'ramoqchi bo'ldim shuni kubani pvosi bo'lmaganmi yo'q pvosi bor sovet pvosi ham bor lekin ular hali o'zini bildirmaslikka ta'minlamoqchida <laughs> qanday bildir bemalol uch hamma narsani syomka qilib ketadiku aytyapmanku syomka qilyapti bular iloji boricha hali hamma qurollarni olib kelib olmaguncha urushni boshlamaslik maqsad uni hozir bittasini urib tushirsangiz urush boshlanib ketishi mumkin xullas bir oy davomida to'qsonta amerika samolyoti to'qson marta parvoz qilib kubadan boyagi razvedka suratlarini axborotlarini olib aqshga uzata boshlaydilar rostdan ham sovet raketalari kubaga joylashtirilganligi endi aniq bo'lgan edi aniq bo'lgani joylashtirilganigi aqsh prezidenti oq uyda maxfiy kengashda maxsus maslahatchilar kengashini chaqirib yig'ilish o'tkazadi bu rasmi ham borima nurbek bu o'n to'rt kishidan iborat ijro komita, qo'mitasi deb nomlangan ekskom e, deb ataladi aqsh mana mana shu surat mana knad işte o'sha maslahat nimasini qilyapti aqsh milliy xavfsizlik kengashi a'zolari va yana bir nechta maxsus vakillar taklif qilingan yuqori doirali mutaxassislardan iborat kengash edi qo'mita muammoni hal qilishning uchta taklifini beradi prezidentga hayrat hayratxo'jaye hmm. prezident so'raydi nima qilamiz sovetlar joylashdi hmm. nima qilamiz desa mana shu uchta taklif beriladi harbiylar tomonidan endi faqat harbiylar emas yuqori ekspertlar tomonidan birinchi taklif g'ayratxo'ja sovet raketalarini aniq zarbalar bilan o'qqa tutib yo'q qilish kubada hmm. kubaga zarba berish va ve yo'q qilib tashlash bu birinchi taklif ikkinchi taklif kubaga to'liq bostirib kirish va keng miqyosdagi harbiy harakatlarni boshlash kubaga oh, desant tashlab hujumga o'tish va uchinchi taklif kubani suv orqali qamal blokada qilish hmm. zudlik bilan kubani bombalash varianti ham mana shu nimalar ichida bor edi lekin bu darrov e, rad etiladi kubani bombalash darrov hmm -hmm. rad etiladi e, bu bmtga murojaat va vaqtni boy berish bilan ham bog'liq deb qaralgan edi albatta bmtdan ruxsat so'raladiku rezolyutsiyasi boshqasi Uh, endi real variantlar sifatida diplomatik choralar emas balki faqat harbiy choralar ko'rilmoqda edi ko'rdingizmi hmm. diplomatik choralar bo'ldi endi ish bermasligini keneda ham tushunib yetardi uh, bahs va uh, ancha munozaralardan so'ng kubani dengiz qamali qilishga prezident i uh, shu qarorni qabul qiladi boshqa ikkita qarorni yo'qqa chiqardi ya'ni kubaga hujum qilish va kubani o'qqa tutishni rad qildida faqat blokada qilamiz kemalar bilan o'rab olamiz qurshovga olamiz kubani degan taklifga prezident rozilik beradi uchinchi taklifga <coughs> xullas <coughs> shtablar uh, ittifoqi uh, ittifoqi umumiy qo'mitasining raisi general maksfel taylor shuni ham rasmi bor edi maksfel teyal va aqshning harbiy havo kuchlari shtabi boshlig'i kertes lemey general kertes leme zudlik bilan kubaga bostirib kirish taklifini oldinga sura, surayotgan edilar ikkalasi yastribda boyagi aytganingiz qirq yilsh bularga so, faqat urush bo'lsa bo'adi urush farqi yo'q darrov kubaga kiraylikda yanchib tashlaylik deyapti ular prezidentni ko'ndirmoqchi bu ikkalasi rosa bosim o'tkazadida mana shu harbiylar keyin edi bechora urush mana bu menimcha max taylor hali keyingi uh -huh. kursuda aytib uh -huh. o'tamiz kennediyning xrushovga uh, xati bor uh -huh. bu xatida o'sha kennedi aytgan haligi uh, <coughs> nima degan nikita sergeevich yoki uh, janob xrushov deganmi uh -huh. to'g'ri tushuning degan mendagi qirg'iylar urushni istayapti shunday <coughs> lekin biz aqlli odamlarmizku degan ma'noda bir haligi ya'ni <laughs> buni <laughs> oldini olishimiz kerak degan ma'noda bir xat yozgani de, ham shunday bu yerda xruhov baribir amerikani o'sha davlat tizimini baribir yaxshi bilmaganmi deymanda sovet rahbariyati prezident degani bu hamma narsa qo'lidan keladi degani emas o'sha grozniyda xuddi shunday yek, yekaterinagamidi elive yelizavetaga e. sen bu parlamentingdan so'rar ekansan нормальный hukmdor <laughs> emas ekansan degande gapda bu seni malikaliging qayeqda qoldi degan malikaliging qayerda qoldi agar bir to'da savdogarlarga deydimi haligi qarollarga quloq solsa ularga quloq solsang bular ham xuddi shunday kenediyni o'zi hal qilib tashlaydi desa u yerda kenedy aytadi yo'q bu yerda deydi boshqalar u chunki kongress bu demokratiya bu yerda u kennedini bir o'zi hech narsani hal qila qilolmaydiku hozir ham mana ko'pchilik o'ylaydi bayden boshqa u hamma narsani hal qila olmaydi bu demokratiyani boshqacha tushunishadi avstraliyada endi mana yutgan partiya hukumatga keladiyu parlamentar respublika urbek shunaqa holat bo'lgan ichki ishlar vaziri o'sha yutgan partiyadan odam hmm. tayinlanganda keyin qaysidir politsiyachini o'sha politsiya tizimidagi qaysidir xodimni ishdan bo'shatinglar degan hmm. bizning bizni, tilda kadrlar bo'limi ularni tilida bilmadim eychar deydimi bular desa u aytgan ekan janob vazir degan ekan siz kelib ketadigan de, odamsiz degan hmm. lekin bular ishlaydi o'shaning uchun bularga xalaqit qilmaylik degan ya'ni ular kadroviy shunday Uh, boyagi haligi politsiyachilar butun tizimdagi <coughs> vertikal bo'yicha gorizontal bo'yicha ular shunga maxsus ta'lim olgan lekin endi vazirlar har haqiqatdan ko'rasizku chet elda masalan buyuk britaniyada ham bir qarasang ichki ishlar vaziri bir qarasang tashqi ishlar vaziri bir qarasang savdoga o'tib ketadi kommunalga o'tib ketadi shunga o'xshab kenedi ham munkun, ha, lek, <coughs> <coughs> u yerda hamma narsani hal qilmaydi aksincha kenedi ketishi mumkin lekin u yerdagi harbiylar qoladi qoladi ular qoladi to'ppa chunki ular mutaxassis <coughs> chunki <coughs> ular mutaxassis ular qoladi u yerda ular qoladi haligi aytib bergandimmi boris nikolayvich yelsin bilan nemsov ikkalasi shvetsiyaga boradida stokgolm mm -hmm. e, poytaxtda endi qirol mehmon qilyapti saroy katta o'sha stokgolmni saroyi borda qirolni pastda ostanovka bor ekan odamlar endi ostanovka shovqin suron bo'ladiyu derazani endi ochiq bo'lgan shovqin suron eshitilgan pastdan keyin qirol hijolat tortibdida endi janob yani, prezident debdi shu bir necha bor shu aytdi yani, mana u lekin stokgolm nimasi ko'nmayaptida parlamentisi shahar hokimiyati bekatni ko'chirishga ko'chirishga ko'nmayaptida ular nima o'tkazibdi nima referendum az, referendum xalq ko'nmapdi desa yelsinda de, nemsovga qaraydida de. deydi bu deydi o'zi haqiqiybu qirol deb qirol o'zi rost ekanmiga bitta ostanovkani ko'chir olmasam qanaqa qirol deydi shunaqada ularda yevropada demokratiya <coughs> shunday qilib boyagi harbiylar zudlik bilan kubaga bostirib kirishni taklif qiladilar ammo ularning nima deydi ularning fikricha sovet ittifoqi jiddiy qarshilik ko'rsata e, olmaydi deb o'ylayotgandida ular hali yoki hali yetib kelmagan asosiy qismlari ularni bemalol majaqlab tashlashimiz mumkin deyapti dastlab yirik qo'shinlar floridada to'planishi kerak edi ya'ni floridaga ya yirik qo'shinlarni to'plashga baribir buyruq beriladi Uh, harbiy yastrib ya'ni boyagi qirg'iylar prezidentni sovetlar uh, sovetlar yana ya, raketalarni joylashtirishga ulgurmasidan kubani to'liq yo'q qilib tashlashga chorlayotgan edilar ya'ni shoshirayotgan edilar o'sha paytda hatto uh, nima deydi aqsh razvedkasi hali ham kubada sssr ko'p qo'shin va texnikaga ega emas deb hisoblayotgan edilar ko'rdingiz leka <coughs> haqqata <coughs> sovet <coughs> ittifoqining nima deydi strategiya taktikasi ham juda kuchli bo'lgan ixtiyor aka chunki aqshning oldida aqshning yonida mana shuncha ishni qilib yuborish uchun har haqiqatdan aqlli odamlar bo'lishi kerak albatta uni operatsiyani demak juda yaxshi mal mutaxassislar buni jiddiy ishlagan bu yerda anadir operatsiya juda mukammal ishlangan rostdan hamt chunki mana <laughs> aqsh razvedkasi hali ham bilolmayapti qarang bundan tashqari amerika razvedkasi hali sovet ittifoqini 12 ta luna kompleksli sovet yadroviy raketalari ham borligini bilmas edilar bu raketalar allaqachon kubaga keltirilgan va general pliyevning buyrug'ini kutib o'tirgan edilar ko'rdingizmi ya'ni yadroviy kallaklar, kallaklar. o'rnatilgan raketalar ham tayyor luna kompleksli sovet raketalari ham tayyor bundan tashqari orolga tushadigan aqsh desantlarini ham sovet yadroviy zarbasi kutishi mumkinligi ham e'tiborga olinadi u hmm. otadida ularga farqini hmm. <laughs> aqsh tomoni e, lekin amerikada ham baribir e, razvedkasi nima deydi ha buni o'sha o'tgan ko'rsatuvda menimcha anavi qildim e, sovet razvedkasi e, aytuvdimku sssr kgbsi nima uchun ishdan olib tashlangan degundingizku haligi serov mana shu katta proval bo'lganda sssr razvedkasida oleg vladimirovich penkovskiy degan odam bo'lgan bu odam haqida bir ko'rsatib qilsak bo'ladi nurbek shu odamni rasmini qo'yganman bu odam aqshni josusi bo'lgan juda katta promux mana shu yerda kgb ya'ni sovet bizni kgbamerika nimaga црa razved markaziy razvedkaga ishlagan va buni biznikilar o'tkazib yuborgan biznikilar o'tkazib yuborgan o'shandan keyin byagi bu bu davlatni aqshni oldida yalang'ochlab qo'ygan shunday mana shu penkovskiyni juda ko'p qimmatli ma'lumotlari keladi kuba bo'yicha ko'rdingiz sovet razvedkasini ichidagi odam boyagi sotib berganda ko'p ma'lumotlar nurbek bir ko'rsatuv qilishimiz kerak qo'shtinoq ichida sotqinlar degan bir katta hmm. mavzuda ya'ni sotqinlar degan u tarafdan ham bu tarafdan ham olamiz chunki sotqinlik qanday <laughs> bo'lishidan qat'iy nazar u yomon shunday mana shu odam o'sha penkovskiy sovet razvedkasini jozusi aqshga ishlagan amerika razvedkasiga qanday qilib <coughs> buni verbovka qilgan endi bu, en bu alohida bir ko'rsatuv qilamiz shunday bo'lsada amerika baribir sssrdan bir necha barobar ustunlikka ega bo'lgani uchun e, ular xrushchevni aqshga firib berayotganligini ham sezib turardilar ya'ni bu nima deydi e, nima deydi haligi sovet ittifoqini nimasi avantyurasi deb hisoblayotgan bu rostdan ham avantyura edida g'ayt bu avantyura edi to'g'ri amerikani besh o'nta shaharini portlatishi mumkin urush boshlanishi mumkin lekin o'ylamaysanm ertaga butun sovet ittifoqi zarbaga uchraydi ku butun yevropadagi yaponiyadagi janubiy koreyadagi raketalar hammasi sssrga uchadi undan tashqari mingta samolyot tayyor turibdi ssrga uchishga bombardimon bu avantyura bitta kubani deb butun butun dunyo yadroviy xavf ostida u faqat sssr bilan aqsh bo'lsa mayli u yevropaga otiladi turkiyaga otiladi ketdida bizga uchib keladi raketalar kerak bo'lsa o'zbekistonga bu qanday dahshat bitta ana shu ahmoq bir ikkita deb dunyo qanaqangi ahvolga tushishi mumkin e, aqsh kongressi kubaga intervensiyani aqsh kongressi afsuski yoqlayapti <laughs> men kongressdan kutmagandim shu narsani yo'q <laughs> ixtiyor aka nega kutmagansiz axir <laughs> afyun urushida uh, buyuk par britaniya parlamenti nima degan edi to'g'ri ichida aqlli odamlar ham bor edi bunga qarshi chiqqan lekin xitoy narkotik sotishni taqiqlagani uchun unga urush ochishni taklif qilgan parlamentariylar hmm. lordlar lordlar kongresanla endi mana aqsh kongressi kamdan kam bir bunday xarajatga anaqa qiladida lekin bu yerda butun bir avanturaga ruxsat beryapti shunga endi buni tushunish kerak hmm. ixtiyor aka chunki aqsh shu darajada o'zini yuqorida sanaganki qanday hmm. qilib deyapti de, meni oldimda meni burnim tagida burnimni tagida sotsialistik davlat e, kommunistik ya'ni ssrning vakili o'tiribdi hmm. menga yana sakrayapti yana dahshatku bu kongress to'liq yoqlaydi urushni bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilin yigirma yettinchi sentyabrida aqsh kongressining ikki palatasida ham ikki palatasi qo'llab quvvatlayapti qarang yuqori va quyi palatasi ham ikki yuz o'ttizinchi rezolyutsiyasi qabul qilinadi unga ko'ra aqsh prezidentiga kubaga qarshi kuch ishlatishga to'liq ruxsat beriladi bos demak gap kennediyni o'zida qolyapti kendyni o'zida qolyapti to'rtinchi oktyabr kuni aqsh kongressi aqsh hukumatiga kubaga qarshi amerika davlatlari tashkiloti amerika davlatlari tashkiloti bilasiz butun janubiy amerika i shimoli o'ttiz beshta davlat kiradi ana shu amerika davlatlar tashkiloti kuchi bilan bostirib kirishni maslahat beradi ya'ni ya'nihaligini oqlash uchun ya'ni, ya. e, evet. yani birlashgan millatlar tashkiloti oldida ham amerikani bosqinchi sifatida ko'rsatmaslik uchun bu butun amerika davlatlari E, nimasi bilan ligasi bilan boyagi hujumni amalga oshirishni maslahat beradi kenedi ikkilanayotgan edi juda yam ikkilanayotgandi u kubada bo'lmasa bu to'qnashuv albatta berlinda bo'lsa ham boshlanib ketishidan cho'chiyotgandi kubada balki boshlanmasligi mumkin lekin u yoqda boshlanib ketish aniq berlinda germaniyada xullas shuning uchun prezident eng optimal variant aqsh mudofaa ministeri robert maknamarani taklifi shuni yani, ham ko'rsatib yuboring maknamarani bu ham katta rol o'ynagan o'sha krizisda ya'ni inqirozda kubani suvdan qamal qilish rejasini ma'qullaydi eng optimal variant shu deydi kanada boshqa iloji yo'q agar urush boshlasak hozir aniq boshlanib ketadi undan ko'ra qamal qilaylik yog'i birga bo'lar deyapti vaqtdan yutiladi vaqtdan yutiladi deyapti kubani qamal qilish rejasi ma'qullandi o'n sakkizinchi oktyabr kuni aqsh prezidenti kened bilan sssr tashqi ishlar ministri gramika va sssrning aqshdagi elchisi anatoliy dobrininlar uchrashuvga keladilar prezident bilan uchrashuvga keladi sovet delegatsiya nimasi gramika bilan nimaga dobrinin ya'ni endi o'sha krizis inqirozni maslahatlashish ya'ni shart nima deydi kelishish aytishlaricha bu uchrashuvda gramika kubada sovet raketalari borligini keskin rad qilgan ekan chaqirilganda demak ular prezident tomonidan chaqirilgan lekin gramika rad qilibdi yo' uni hech qanaqa yo'q u yolg'onchida sistemalar quryapmiz u yerda biz o'sha neft to'ppa to'g'ri shakar zavod quryapmiz shakar zavod quryapmiz gramikaning esdaliklarida esa bunday deyilgan ekan aqsh prezidenti kuba haqida ham kam gapirdi asosan berlin masalasida gapirdi aqsh adliya ministri robert kennedi bu bilasiz prezidentni ukasi robert kennedi bilan bosh bosh prokuror bo'lgan ha bosh prokuror to'ppa to'g'ri robert kennedi konfidetsial uh, uchrashuvda gru razvedkasi boshqarmasi ofitseri balshakov qarang balshakov uh, bu maxsus o'sha uh, kгbni nimasi tashqi razvedkami tashqi razvedka grou ya'ni yo'q uzr tashqi razvedka emas u uh, ssr edi upravleniya uh, razvedkabos boshqarmasi bosh uh, boshqarmasining uh, ofitseri balshakov ham uh, keneda bilan uchrashadi robert keneda bilan sssr u uh, ham kubada sssr quroli borligini rad etadi juda yeah, ekan ular tan olmayaptida g'ayratxo'jaye shunisi bor tan olsa tan olsa endi urush boshlanib ketishi mumkin xullas o'n to'qqizinchi oktyabr kuni navbatdagi nima deydi parvozdan keyin u ikki kubada il yigirma sakkiz eskadrilyasi qanotli raketalar divizionining floridaga qaratib qo'yilganligini isbotlovchi fotosuratlarni ko'rsatadi mana to'liq ko'rsatyapti bor mana turibdi yigirmanchi oktyabr kuni kechasi kuba blokadasi uchun prezident kenedi davlat kotibi uh, din rask mudofaa vaziri robert maknamara va bmtdagi aqshning elchisi edlay stivensonlar uh, uh, bilan uchrashib va maslahatlashadi va ular o'sha blokada boshlanishiga ovoz beradilar endi yani nima qilamiz boshlaymiz tamom hmm. ammo xalqaro huquqlar uh, bo'yicha qamal bu urush akti hisoblanadi bilasizku qamal degani bu deyarli urush boshlanyapti yani degani endi buni huquqiy bir nimasini e, tasdiqlatib olish kerakda birlashgan millatlar tashkiloti <laughs> <gerekti>. aka <laughs> uh -huh. keling shu joyda ko'rsin yakunlaymiz <laughs> ya'ni mana shu joyi bu asli <laughs> ikkinchi qism qamalning boshlanishi va ya'ni urush aktiv fazadan endi qamal qamal fazai o'tyapti qamaldan keyin bu demak inqiroz tugashigacha bo'lish tugashigacha biz alohida ko'rsatuv qilamiz chunki undan u yoq ham kamida bir yarim soat o'zi aslida chunki u yerdan sovet kemalari bilan aqsh kemalarining to'qnashuv bo'lib ketay deydi sal ozgina qoladikii to'qnashuv bo'lib ketadi hurmatli muxlislar keyin ko'rsatuvga biroz qiziqtirib qo'yish uchun aytamiz ozgina qoladi to'qnashib ketishiga demak orada juda yam ko'p shundan keyin o'zi qizil telefon tushunchasi paydo bo'ladi hmm. bu ra, sovet ittifoqi va aqsh hmm. prezidentlari o'rtasida qizil telefon ya'ni ular tushundiki ular haqiqatdan tushundi bu jiddiy masala ekan hmm. ya'ni ikkita yadroviy saltanat o'zini bunday tutishi noto'g'ri bo'lishini tushunib yetishadi alhamdulillah va jahon uchinchi jahon urushidan qutulib qoladi shuni ortidan i̇şte. va bu qanday amalga oshgan qamal nima edi Uh, buning va nimaning evaziga qanday shartlar evaziga uh, inqiroz barham topdi kim qayerdan qanday raketalarni olib ketdi ishoning faqat sovet ittifoqi emas aqsh ham keyinroq raketalarni olib chiqib ketadi boshqa bir yerdan bular haqida siz bilan keyingi ko'rsuvda gaplashamiz endi savollar bor edi ko'proq savol ixtiyor aka bugungi xrushchev haqidagi ko'rsuv bo'yicha savollar bo'lyapti endi hammasi uh -huh. uh, hurmatli muxlislar fikratdagi ko'rsuvlar pullik bo'lmaydi <coughs> ya'ni mana shu vaqtgacha tayyorlanayotgan shu uh, tempda deymizku uh, ya'ni shu hajmda mana uh, tayyorlanayotgan kurslar shunday davom etadi undan ortiqchasi deydiku ya'ni undan ko'proq <coughs> uh, ishlangan qismi bo'yicha alohida bir mavzular tanlab olinadi lekin ishoning u um, mavzular uh, hamma bilishi shart degan uh, bir grif bilan emas aslida deylik uh, masalan mana uh, haqiqatdan jamiyat uchun zarur bo'lgan mavzularda dasturlar qilish munosabat ilmiy ko'rsatuvlar bo'lsin bular hech qachon pullik bunday e gap yo'q hurmatli muxlislar faqatgina bu ayrim mavzulargina mana shunday olib chiqilishi mumkin savollar bo'lsa o'sha yerda pochta ko'rsatilgan yani, telefon raqamlari ko'rsatilgan barchasi juda qulay oddiy qilib qo'yilgan va bu butun jahon tajribasida bor masala deylik bu o'sha g'arbda ko'rasizmi yoki mana rossiyada ko'rasizmi bu ommaviy axborot vositalari uchun normal bo'lgan holat ixtiyor aka salomat bo'ling rahmat xayr